السلام عليكم ريحان أبا. وعليكم السلام جون جان قليسز يخشمسز خب السلام عليكم بيتا نودرس سكريبسز يابون بوغدان كيلدم بويا جنام سوق قطم اسقنا جاسمين چاي قلب اچيب اترم ما انرگي لگه تويني بكيلدم اواز يخش قبلاب چخيابتا Bugün Xamiliya sivilizasiyası bilan uchrashib keldim. Shahnoza Saydaliyevna uchrashuv qildi. Shunga borgim keldi. Patok bor dedi. Tepadagi kuratorlarim, o'qituvchilarim bor dedi. Chunki bir haftadan beri raqamlik informatsiya olyapman-ku, bor dedi. Keyin bordim. Kenayim bilan, Kenayim jiyani bilan bordik. Informatsiyalar yaxshi, zo'r. Yengil energiyalar, yengil vibratsiyalar, yaxshi. Bizani ham xamiliyadan oladigan informatsiyalar bor ekan, ularniki. Ular u informatsiyani ularga ulashib keldim. Ular menga nima berishdi? Informatsiya berishdi, ya'ni energiya admin bo'ldi. Energiya almashinuvi bo'ldi. U ko'proq u bog maniki-ku. Maniki deb aytaman da shu yapon bog'ini. Chunki butun sir sanoatlarni ochganda shunchaki qizlar borib kelar ekan, bilishmas ekan, hamma tochka joylarini ko'rsatdim, vibratsiyalarni, sirlarini yapon bog'ini. O'zi kecha bugun shunaqa yapon bog'i tortiyotdi, o'zim borib uxlab kelaman deb otdim. O'sha Abdulla Qodiriyning informatsiyalarini ham bog' bergan ekanda menga. O'sha yerda chunki bilas televizhka nimada Yunusobodda shahidlar xiyobonida Qodiriy o'shalar otilgan cho'lpon yana Fitratmi jadidchilar ularni ruhini nimasi qolganda u yerda informatsiya qolgan ruhdan informatsiya qolgan va o'sha men borganlarimda juda ham ko'p borganim uchun u bog'ga ishonganim uchun u bog' bilan juda ham uyg'unlashib ketganim uchun o'sha informatsiyalarni bergan menga i o'sha chastotalarga ulanganman chunki men ko'p borib u bog'da bir o'zim mandalalar bo'yayman chizaman meditatsiyalar qilib kelaman initsiatsiyalar qilaman uxlayman borib u yerda yostiqchaman bor keyin nimam bor yoga matlarim borku o'sha joychasiga borib uxlab u bog'ga sevgilarimni berib kelamanda o'shaning uchun u bog'a hamma sevgilarini beryapti, informatsiyalarni beryapti va aynan o'sha boqqa shahidlar xiyoboni ulanib ketgan televizhka. U yerda eng izobilniy joy ham o'sha. Bilsangiz, ana bilasiz-ku, 3 ta katta birinchi eng baland bank biznes markaz endi bu qurilgan. O'shaning uchun ham u yerda pul bor, izobiliya bor, ya'ni eng Toshkentning eng shaharri, eng potochniy joyi. Portalga ulangan joyi balallik. Shuning uchun ham keyin bugun bor dedi, bordim. Maza qilib rasmlar, videochalar oldim qisqa qisqa o'shani tashlab yuboraman sizlarga. Energiya abin bo'ldi. Yuqori manadalarimga ulanib, qanaqadir chastotalar oldim ulardan ham. Ulardan ham ular mandan olishdi. Ya'ni ikkita sivilizatsiya bir-birimizga nima qildik? Oldi berdi qildik. Ya'ni men Sirius sivilizatsiyasi bo'lsam, ular Xamiliya. Xamiliya bilan sivilizatsiya. Keyin shunaqa deb aytdim, "Salom Xamiliya" dedim-da. Siriusdan salom dedim Shahnozaga. Keyin Shahnoza kuldi. Keyin hozir dedi yuqorida nima? Transformatsiya qilib yotiribdi joy-joyga. O'shaning uchun sivilizatsiya Xamiliyaniki, yana Sirius, Xamiliya, yana boshqa sivilizatsiya bir-biri bilan bog'lanib, o'zini ruhlarini, provodniklarini, energiyasini abmen qilib, yangi yacheykalarini, patok portallarini ochayotgan ekanda yuqori ilohiyot. O'shaning uchun keyin yana bitta narsa informatsiya aytaman sizlarga Xamiliyadan olganimni. Hozir kimda pul kam bo'lsa, puldan yetishmovchilik bo'lib qolgan bo'lsa, yuqori kuratorlaringiz, yuqori olamdagi o'qituvchilaringiz, ular sizni boshqa bir o'sha
kelajagingizdagi nimangiz uchun o'sha energiyangizni ishlayotgan ekan, sarflayotgan ekan. O'shaning uchun ular hozir boshqa bitta narsaga sarflab yotibdi, ya'ni siz rivojingizga, o'sha ruhni o'stirishga, o'sha ruhni rivojiga. Keyin uni mana 6 oydan keyinmi, 3 oydan keyinmi, keyin 2 yil 2 oymi, 2 yil 3 oymi, ana shunda butunlay eski programmalarimiz chiqarilib tashlanib joylashtirib berilar ekan. 2,5 yil deganda voy bu 2,5 yil juda katta ekan muddati deb anoq qilmay, u bir pasda o'tib ketadi. Siz hozir va shu yerda o'zingizni borliqdan nima bergan takliflarni berganlarini yashab qilib o'tib ketavering. Bir pasda 2 yil 2 oy 3 oy ham o'tib ketadi. Doim 369 raqamini yozib chizib, uni informatsiyasini olib turing. Oldiga ham 369 raqamni alohida nima shag'imchada ham nima qilingan o'shalarni ham olib qo'ygan ekan. Yo yengil, shaxnoza juda ham yengil, nimasi vibratsiyalarni umuman og'irlik his qilmadim, yengilgina. Ular ham meni informatsiyalarimni oson va yengil qabul qilishdi, men ham yengil qabul qildim. Ya'ni bugun mana bu shos bo'ldi-yu yaqinda Samarqanddan. Shosda 6 ta mamlakatmi qancha yig'ildi, Turkiya keldi, Putin keldi, Rossiya, O'rta Osiyodagi Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston prezidentlar yig'ildi, 6 tami qancha yig'ildi. Ya'ni ular kelishi bitim qilishadi. Bundan keyingi nima qilishimiz kerak? Davlatlar o'rtasidagi narsani. Ularni shosni qilishdan oldin yuqori olamdagi shu prezidentlarni ruhlari, o'qituvchilar, kotirlar tepada o'zlari kelishadi. Mana bu Ukraina mojarosini qanaqa qilamiz, Rossiya Sochini nima qilamiz, uni qilamiz, buni qilamiz deb buni tepada o'sha hamma narsani ishlaydi, keyin prezident nima yerga jo'natib bo'ladi va uni o'sha yerdagi zemin ruhlar, ya'ni prezidentlar uni keyin nimaga ishlaydi. Aynan hozir O'zbekistonda O'rta Osiyoning ichida eng zo'r moshni energiya O'zbekistondan ketyapti. Qarang, bizani yurtimizda qancha ezoterikaga, fanga, ruhiy rivojga, keyin ham bilasiz, ayami deb bizda chet elda o'qitadi, O'zbekistonning juda joylarida o'qitadi bolalarni. Chet el ham, Amerika ham, Amerika urib bosib ketyapti mana green kartalar, boshqa Samarqand. Samarqandda nega o'ylanglar, Samarqandda o'ta kuchli vibratsiya bor. Samarqandda eski shohlarni yashagan zamonida o'g'lim pasqi poytaxtalisa bo'lgan, eng katta boyliklar o'sha yerga kirib kelgan, eng katta boylik kirib kelgan joyda eng katta tarixiy binolar bilgan. Qarangda samarqandliklar boy. Butun O'zbekistonni ichida ulanishda tojiklar nimalar ko'p, yahudiylar bo'lgan ko'p. Eng boylikda nimasi o'sha Samarqandda bo'lganda, o'shaning uchun ham Samarqandda hali ham boylik energiyasi bor. Mana Urgut bozorlari, sharqona uslubda hali ham eski nimasini ushlab qolgan Registon, pastayanni turist bor. O'shaning uchun ham Samarqandni iqtisodiy finansi yaxshi. Bu safar ham mana qarang, Samarqand shosga Samarqand tanlandi. Samarqandda butun dunyodagi eng kuchli vibratsiyali ruhlar keldi. Prezidentlar keldi, katta-katta artistlar keldi, Hindiston ham keldi, Matluba raqqosalarim ular ham ketuvdi shaqa. Shosga ketuvdi. Ya'ni Samarqandda o'ta vibratsiya kuchli, yaxshi. Endi keyin asta-sekinlik bilan yer sayyorasidagi mamlakatlarga ham endi bitta joy vibratsiyasi ko'tarilgandan keyin ikkinchi joy ko'tarilish kerak. Oradan qancha vaqt o'tgandan keyin Toshkent stolitsasi bilan almashdi. Endi Toshkentni ko'tarish kerak. Toshkent ham menimcha nimadan Samarqanddan tepalikda joylashgan bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Endi mana Toshkentda rivojlanish kuchayib ketdi. Shuning uchun ham O'rta Osiyoning ichidan O'zbekistonda juda ham kuchli rivojlanish. Yuqori ilohiyotda ham shos uchun bu yil aynan 21 sentyabrdan keyin qarang nima O'zbekiston tanlandi. Ya'ni nega qayer o'sha bitta joy tanlandi? Nega vibratsiya energiya baland bo'lsa? O'zbekistonda hozir insonlarda ham, mamlakatda ham, omlarda ham o'sish bor. Vibratsiya ko'tarildi. O'shaning uchun O'zbekiston tanlandi bu safar. Rossiya emas, Qozog'iston emas, Qirg'iziston emas, Tojikiston, Turkmaniston emas, Turkiya emas, qarang O'zbekiston tanlandi. Ya'ni o'ta
O'zbekistonda o'ta tezlikda rivojlanish ketyapti. Shuning uchun ham qarang, qishloqni ayollargacha izoterika nima desangiz bilyapti. O'qimagan uyda bo'lsa ham, sigir buzoq qarab o'tirgan bo'lsa ham, izoterika, psixologiya, parapsixa, raskopka, korreksiya, meditatsiya deng shaqillatib gapirib beradi. Shu darajada zo'r o'syapti-da. Endi o'shaning uchun bu yoz man birorta mamlakatga chet elga ehtiyojim sezmadim, ehtiyoj his qilmadim ketishga. Butun nimani, kuchni, energiyani, informatsiyani o'sha o'tishi Yapon bog'idan oldim. O'tish eng oxirgi bosqichda mani tepadagi kuratorlarim, o'qituvchilarim, vladikalarim hammasi shu kungacha u yoq bu yoqlarga olib borib, vibratsiyani ko'targan Amerika, Dubay, u bu qilib ko'tarib, ya'ni tez-tez bu o'sha vibratsiyasi baland joylarga borib, o'sha vibratsiyada olib kelsin-ki, bu yig'ib bo'lsin yachaykaga nimani. Keyin anaqaga olib kelam. Keyin O'zbekistonga olib kelaman oxirgi nimalarimni, qolgan qutgan narsalarimni Yapon bog'ida, ya'ni botanika bir marta borib keldim. Botanika emas, Anhor lokomotiv emas, ekopark emas, aynan Yapon bog'iga olib boradi. Tugonam chaqiradi, boraman, ko'raman, o'qilaman. Bo'ldi, ana shu Yapon bog'i. Chunki boqqa borib umuman zerikmadim. Chunki har borganimda har xil jihatlarni ochaverdi bog'. I vibratsiyasini beraverdi, nimalarni beraverdi. Keyin bugun Shahnoza ham aytdingiz dedi, otingiz nima dedi. Men aytdim, Raika Hitman dedim. Ana kosmetikka otlaringizni aytinglar dedi-da. Ammo men sal kechki bordim, 15 minut sal kechroq bordim. Lekin bordim. Men aytdim, hozir agar boradigan bo'lsam dedim, hozir ham ishlarim tez-tez bo'ladi dedim. Haqiqatda tez-tez bo'ldi. Demak, o'shanda bilinki sivilizatsiya bor degan bo'ladi. Hozir men noyabr oyini 15-laridami, 20-laridami 2 kunlik yo 3 kunlik nima qilaman? Ketamiz. Toqqami, Yangobodgami bir joy tanlayapman. Juda ko'p narsa berdi. Nima? Ko'tarish kerak, nastroykani o'tkazib, transformatsiyani tezlashtirib berish kerak-da. O'shaning uchun keyingi hafta sizlarga yangilik aytaman dedim-ku o'tgan kunda darsimda, kechami o'tgan kunmi, shu narsani aytyapman. Iloji boricha hozir arzon variantlarni surishtirib nima qilyapman. Iloji borsa ko'proq odam va tezroq yaxshi o'tib, o'tib olishi uchun. Keyin o'shanda bugun Shahnoza ham so'radi, siz otingiz nima? Men aytdim, Raika Hitman, Safiriyani anaqasidan eshitib qolib oluvdim, Sirius farishtalarini berganda. O'shanda bildim, Sirius nima? Ha, unda dedi, yoningizdagi ham Sirius dedi. Demak, familiya Sirius yana qaysi sivilizatsiya? Ha, demak, tepada bitim bo'libdi-da dedi. Bugun energiya abmen bo'lish kerak ekan. Qaysi sivilizatsiya nimasi qancha miqdorda izmireniyaga ko'tarildi, o'tdi, nimalar qildingizlar? Aynan o'sha nimada 15 noyabrlarda qiladigan nimamizda cheniling qilib o'sha toqqa ulanamiz. O'shaning uchun tog'li yaxshi joy kerak-da. Nu ko'ramiz, Yangobodda vibratsiyasini his qilaychi, cheniling qilib ko'raman-da, agar Yangobod yaxshi bo'lsa Yangobod, bo'lmasam tortmayapti. Samarqand, Buxoro tortmayapti, masalan Xorazm tortmayapti, tog'li joy tortyapti. Chimyonmi? Shunday bir joy tanlaymiz-da. Agar anov qilsalaringiz, boradiganlar tayyorgarlik qilsalaringiz bo'ladi. Nimasini, informatsiyasini beraman. Uni ichida meditatsiya bo'ladi. Ertaga yana bitta zo'r joyga ketyapman. Toshkentning o'zida o'tta butun dunyodan izoteriklar kelgan, yogistlar kelgan, muzikantlar kelgan, poetlar kelgan, xudojliklar kelgan. Qarang-da, tepa sivilizatsiyalar nima qilyapti? Har xil sohani ichidagilarni butunlay uni u yoqqa, buni bu yoqqa yuborib, energiya abmenini ko'tartirib beryapti-da. O'shanga bu informatsiyani bugun yo'q, kecha oldim. Kecha o'tgan oluvdim. O'shanga ertaga polni o'sha tadbirda bo'laman. U yoqdan ham olgan informatsiyalarni beraman sizlarga. Juda bilib turibman, moshni atmosfera ertaga o'tda duxovni odamlar yig'iladigan joy. Unga borib kelaman. O'shaning uchun endi bundan keyin o'tib tug'ilib bo'ldik. Endi tug'ilgandan keyin tembolik kichkina chilla o'tdimi, qarang-da, chillamiz chiqqan sari tezlashdi bu yoqda. Endi tez-tez ovqat yeyishni boshlaymiz, pullaringiz kelishni boshlaydi. O'shaning uchun xavotir olmanglarki, pul kam kelyapti degani tepada
sizi gelecekiz rivojingiz uchun tepa olamizdagi kuratorlaringiz hamma-hammasi sizni mana shu rivojingiz uchun tepada sarflanayotgan ekan energiya. A pastga bizan yer planetasiga u qo'lda ushlaydigan qog'oz pul bo'lib keladi. Da bizga pul bo'lib keladi. O'zi u tepada pul degan narsa yo'q, energiya. Tepada qizlar ano missiyadagi qizlar taq taq informatsiya jo'natguncha kiringlar bu yoqqa. Men bugungi yangi informatsiyalarni beryapman. Keyin vaqtlashasizlar u yoqda. Hozircha bu kanalga o'tib turinglar endi. Informatsiyani olinglar, jivo-jivo keyin yana guruhda davom ettiraverasiz. Mana yulduz tolmasi bilan missiyangda topdagi qizlar nimada ular? Har kuni efir o'tib yotibdi qizlar. Ko'rdingizmi? Mana nima sivilizatsiyani nimalar qilib yotibdi? Har kun bittasi kecha Sevara o'tganmi, Nilufar o'tganmi, ana Xolida o'tganmi? Gavhar o'tgan ish qilib bilmayman, ularga kirishga vaqtim bo'lmayapti. Endi ular o'zi bilan shug'ullanib tuzli suvda hamma joylarni aritdi. Ey yulduz, bu kirmadimi bu yoqqa? Hayronman bu yulduzga. Ha, keyin nimada nimani aytayotdim? Qizlar, bitta ishlatinglar, qayoqqa keldim, nima deyotdim? Man lo'p etib informatsiya chiqib turibdi-da fiolettvida serdechkacha bilan odam miyasini e'tiborini amal qila. Ha shunday qilib demak bu yaqinda tepada pulimiz ha endi kanalga ulandim. O'sha pul kimda kam bo'layotgan bo'lsa xavotir olmang, tepada energiya o'zi tepa bizga energiya bersa biz yuramiz, turamiz, harakat qilamiz, bir narsa qilamiz. Lekin yerda faqat o'ltirib, harakat qilmay jim o'ltirib bo'lmaydi. Yer energiya bermasa, yer tepa ilohiyoti energiyasini bizni tanamiz orqali oladi-da. Tanamiz orqali oladi. Agar bu tana harakatda bo'lmasa, yer qabul qilmaydi-da, mana shunday yopadi. Keyin energiya aylanmaydi o'sha joydan. Mana qarang, og'zimizdan ovqat yeymiz, oshqozon bilan chiqib ketadi. Og'zimizdan ovqat yeymiz, oshqozon bilan chiqib ketadi. Hamma organ xuddi shunday qiladi. Ko'z ko'rib, miyaga berib, informatsiya butun tanamizga, hujayra kletkalariga tarqaladi. Burundan, og'izdan nafas olamiz, o'pka bilan tarqalib, butun oyoq bilan chiqaga ketadi, aylanadi, ya'ni yerga, chunki oyog'imiz yerdaki, yerda aylanadi. Xuddi o'shanday energiya energiya tepadan bizi tanamizga kirib, tanadan yerga o'tib, yerdan yana tepaga aylanib ketaveradi. Endi kimda agar ana shunday pul kam kelayotgan bo'lsa, tepada aynan sizni manadangizda yana bitta katta bir yacheykani, manadan ichidagi bir yacheykani bir sizga tvorchiskiy narsalar ko'proq deyilyapti. Mana 4-chi o'lcham, 5-chi o'lchamga o'tganlarda endi ijodiy yangi programma. O'zi u programma mana deysa bor. She'r aytasizmi, qo'shiq aytasizmi, musiqa chalasizmi? Mashq qizlar bir narsa deb qo'yaydi. Hozir nariga kanalga o'tinglar. Так, aytdim, yozib yubordim. Endi o'zlari biladi. Keyin qaraylar. Nimada? Tepada manada mana shunday bir hamma har xil tasavvur qiladi. Masalan, kimdir hayot gulini tasavvur qiladi. Manada deb-a. Hayot gulida nechta burchak? 6ta burchak. U yana kengaytirsangiz kengayaveradi, kengayaveradi, kengayaveradi. Gulni ochilishini qarang-da, hayot gulini ochilishini qarang. Agar u bir qatori, ikki qatorginasi ochiq tursa, xuddi bir qatorchalik, ikki qatorchalik informatsiya, energiya, ma'lumotlar keladi. Agar u 3ta ochilsa, 4ta qavati ochilsa, 5ta qavati ochilsa, shuncha yacheyka potoklar ishlaydi. Shunchasini informatsiyasi xuddi gul ochilgandan keyin uni bolani, asalini nima olib ketaveradi-ku.
asalari. Xuddi o'shanday, agar qancha bizda ham ochiq bo'lsa, manodamizda yacheyka qanchalik ko'p ochiq bo'lsa, o'shancha uni nimasi informatsiyasi bizga pastga kelaveradi. Shuning uchun hozir o'sha tepadagi manodamizni, manodani bir gul deb tasavvur qilasizmi, zambir uyasi deysizmi, asalarini uyasi deb tasavvur qilasizmi, o'shandagi yacheykalar, teshikchalar ichidagi o'shalar yopiq. O'shalarni ochish uchun yuqori o'lchamda ham yuqori o'lchamdagi vibratsiya, energiyalar, mavjudotlar o'shalar ishlab yotibdi o'shani ochish uchun. Shuning uchun energiya o'sha manodamizni ochishga ketyapti. Shuning uchun sizga kam pul kelyapti. Endi o'shani to'liq ochib bo'lgandan keyin sizga tushiradi energiyasini. Uf, bo'ldi, qilib bo'ldik, ariqda ochdik, suv ketdi, mana o'tdi deydik-ku, xuddi shunaqa, energiya shunaqa. A, energiya bizga tushganda u pul bo'lib tushadi. Aynan kimdir birov pul jo'natib qo'yadi, yo bo'lmasa yo pulingizga pul qo'shiladi, yo kimdir sizga bir hadya pul beradi, yo sayohat, yo bir sovg'a salom. Mana shundoqqa bitta narsa-da. Shuning uchun biling, ya'ni ularga ham sevgi jo'natib turish kerak-da, mana kuratorlarga ham, yuqori olamdagilarga ham. Bilib turibman, men agar hozir menga pul kam kelyapti, menga energiya kam kelyapti, bilaman sizlar meni qaysidir bir o'sha rivojim uchun, творчествам, ijod nimadir hayotimni yaxshilash uchun sizlar sarflayapsizlar o'sha energiyani, o'shaning uchun menga kam pul kelyapti. Men minnatdorman sizlardan. Har doim ularga ishonchda bo'lib tursangiz, minnatdorchilik aytib tursangiz, sizdan o'shanaqa energiya ketib, ular ham xursand bo'lib qo'llab-quvvatlanadi. Ya'ni doim ishonish kerak, ularga ishonchda bo'lish kerak. Hozir ham mana men o'ltiryapman kameraga. Bugun bir Qur'onni bir betini olib ham o'qishga vaqtim bo'lmadi. Kuratorlarim, ilohiy ruhlarim, yuqoridagi o'qituvchi arxitektorlarim, hammalaringizga minnatdorman bunga yangi energiya admin uchun. O'zlaringiz menga yana asl ilmlarimni, manodamni yangi ochilgan yacheykadagi ilmlaridan beringlar. Sizga ishonib topshirdim, minnatdorman bugungi bergan energiyalaringizdan deb mana oldilarsiz o'ltirdim. Hali Qur'onni olib o'qishga vaqtim bo'lmadi. O'zi berib boraveradi. Har nimani, informatsiyani o'ziga ulab berasiz. I aynan buni erta bugun Qur'onni boshidan boshlaydi, bu gaplarni aytmay deyishi mumkin. Yo'q, hozirgi olingan energiyani hozir berish kerak. U energiya zanglab qoladi. Nimasi pafis yangiligini, svejiligini, shunaqa narsasini ketadi. Shuning uchun ham energiya, informatsiya olindimi? Berish kerak edi. Yana admin bilan o'shani berayotgan jarayonida admin bo'ladi. Masalan, bugun kelgan qizlarga men uni yerdagi zelenni ichidagi toshlarni ko'rsatdimda, keyin ular ham kirib sakradi, o'qilmaydi. Kiringlar, buni vibratsiyalardan olinglar bu toshlarni. Bu kecha tushlaringizda informatsiya patokdan olasizlar bir narlar, bu bog'da duxovniy bog', siz qayerdan bilasiz, shunaqa shunaqa informatsiyalar bo'luvdi, keluvdi. Keyin bir qiz nima deyapti, man aytdim, mana bu yog'i to'yilib bo'lgan yettita nima izmireniya, lekin bu yog'i hali to'ymagan, yer sayyorasiniki. Endi u qiz aytyapti, ha, ikkalovini mundoq qilsa, xuddi kitobda ekanda, bu ikkalasi mundoq qilsa bir birini o'rniga tushadida u, deyapti. Uni patokchasiga shunaqa kelyapti, yana bittasi bunaqa deyapti, yana biri unaqa deyapti. O'sha yerda nechta bir bitta sivilizatsiyani ruhchalari kelgan, o'shalar energiya obmen qilyapti. Yonimda mana yaqinda Sakfiriya nima qildi-ku, Kemerda retrit qildi. Men ozgina kech kelganim uchun o'tib bo'lgan ekan, aytib bo'lgan ekan, o'sha qiz Sakfiriyani retritidan kelgan ekanda, aynan o'shani yoniga o'tirib qolibmanda. Man o'zi man ham retritga boraman degandim. Men o'zimdagi ishlanmagan narsani ishlay, doim qochib ketaveraman, qochib ketaveraman, shu joyda ham turib informatsiyani olaveraman, qani nima bo'ladi deb nima qildim. Aynan o'sha qiz keldi, masalan Kemerga borib kelganku, shuncha nimalarga, retritlarga borib keldi, u yana u yoqdan nimadir olgandir, admin qilib keldi energiyasini, yapon bog'ida ham energiyasini admin qilyapti, yana u yoqqa bu yoqqa ish qilib energiyalarni admin qilib yuribdida u ham. Keyin mana oramizdan uy olaman degandim, uyga chiqolmayapman. Sobitjon, hozir nima jo'natmay turing, dars payti nima edi, ana uchta uchta jo'nating bo'ldi, ertalab uchta, obed uchta, kechga uchta. Keyin o'sha jo'natgan narsalaringizni
guruhdagi ayollar bilan birgalikda obsuждение qilinglar, tahlil qilinglar. O'shanda chala yarim o'tib ketmaydi informatsiya. Informatsiyani yeb, hazm qilib, shirasini o'zingizga olib, qolganini chiqarib yuborish kerak. O'shaning uchun agar juda ko'p informatsiya bo'lsa, u hech anavi tiqilib qoladi. Ya'ni mana ovqatni ham tasavvur qilingda, ovqat ko'p yesangiz, hazm qila olmaysiz, bo'kasiz, uni qaytarib qusib tashlaysiz. Xuddi shunaqa informatsiya, ovqatdan programma informatsiya. O'shaning uchun soni emas, sifati, son emas, sifati. O'shaning uchun men boshqa narsalarni tashlamaylar ko'p guruhga deganim, nima? Boshingiz og'rib, achib, pachib ketasiz. Ya'ni o'zi risoladagidek suv oqib tursa, risoladagidek suv oqib tursa, arig'ni bu yog'i ham yiqilib raso bo'lmaydi, bu yog'i ham yiqilib raso bo'lmaydi. Akkuratni oqaveradi suv. Agar udar bilan, napor bilan bersangiz ariqqa suv, arig'ni bu yog'dagi sementlari yu betonlari ko'chib, o'sha joy buzilib ketadi. Xuddi bizani guruhni, kanalni suv bir xil tizimda oqayotgan bir daryo deb tasavvur qiling. Endi agar u daryoning ichiga katta-katta tosh tashlasangiz, uni ichiga katta-katta bosib-bosib tosh tashlayversangiz, u suvi tiniq suvi loyqalanadi. Loyqalanib, uni iste'mol ham qilib bo'lmaydi. Shuning uchun tappa-tappa qilib tashlamanglar-da, ertalab 3 tagini, abetda 3 tagini, kechga 3 tagini bo'ldi. Ana shu bir kunlik uje bezib qolasiz, guruhdan ham kanaldan ham bezib qolasiz. Chunki bularni o'qib ham ulgura olmaysiz, a buni ichida qancha informatsiya o'tib ketyapti. Qancha mineral moddalar bor, kerakli narsalar bor, uni bitta-bittagina qiling. Hayotxon Qurbonovning darsini tashlamanglar, chalg'ib ketamiz hozir, o'zimizni sof ongimiz bo'lsin desam yana tashlab yuborgansizlar. Bitta-bitta hazm qilish kerak, bitta-bitta. Endi hozir ruh energiyasini u yoqqa oqizib, bu yoqqa oqizadi. U yoqqa bu yoqqa sochilib ketadi. Xuddi uyingizdagi qog'ozni sochib yuboring, betartib, ong betartib bo'lib ketadi. Shuning uchun mamlakatda bitta podshoh bo'ladiki, o'sha xalqni nimaga olib, tartibga olib keltirib turish uchun. Guruhni odam ochadimi, o'sha guruhni ona boshisi yo guruhni boshida turgani borki, tartibga solib turadi o'sha guruhni. Tartibga solib turadiki, uni ichiga guruhni ichida guruhni tozalamay turib nimaga soling, mastavaga, palovga solingchi, uni ichida toshi ham bor. Tishingizga kirib qirs etib bir narsa qiladigani ham bor, kurmak ham bor. Ularni tozalaysiz-ku? Shuning uchun men ham tozalab turaman. Mana shu o'zimni kursdoshim tabib turda o'qiydi. Mana eshitsa balki xafa bo'lar yoki ko'ngliga kelar. Uji bu 10-chi martami? Endi mana men aytaman masalan, Muqaddas. O'sha kuni faqat Muqaddas qaysidir bir kompaniyaga ishga kirsa yo bir nimadir biznes qilsa, lop bitib guruhga tashlayveradi reklamasini. Men u guruhga kirdim, bu nima qildim, lichkamga kiringlar, u bu. Ruh uyg'onmasa, u kompaniyadan bu kompaniya, bu kompaniyadan u kompaniya, market, biznes sochilib yuraveradi. Chunki hali duxovniy ochilishga kelmayapti ruh. Qachondir bo'ldida, endi bu necha zamondan beri bunday bo'lyapsizlar. Tartibga olib kelinglarda kallani. Moddiyatga, pulga yopishguncha biznes o'qildim, bu qildim, hurmat qilish kerakmi? Men kursdoshimanmi? Birga o'qiganmizmi? Mani guruh qum. Bu necha martani aytyapman, o'chirib tashlayapman e'lonini. Biznesni bu duxovniy ongni o'stiruvchi guruhpa. Bu biznesda reklama qiladigan guruhpa emas. Manda uyimda, aka-ukamda, qo'yni qo'shnida biznesi kammi? Men agar reklama agentligi bo'lsam, menga reklama umuman qiziq emas. Men agar pul mani hayotimda birinchi o'rinda bo'lganda edi, men hozir mana shu darslarimgacha hammasiga pul qo'yib tashlagan bo'lardim. Birinchi o'rinda butunlay koinotga xizmatni qo'yib qo'ygan. Masalan, bugun kelib hozir dam olsam bo'ladi-ku? Yo'q. Chunki energiya admin beray, beray. Koinotga ko'p beray. Bu berayotganlarimni men natijasiga ham yopishib otganim yo'q. Pulga faqat yer ongida-da, ong. Mana Muqaddasda masalan.
yer ongida faqat pul yo market yo biznes yo bir boshqa narsa. Qachon uyg'onadi bu ruh? Qachon uyg'onadi bu ruh? Aynan o'sha kuni inkruizga a'zo bo'ldim. Tabriklayman menda natija mana lichkamga mana nimaga kirilar deb yoz qarangda bu parasatmi? Bu hurmatmi? Nima tushunish mumkin bu narsada? Ayting. Shunday olib o'chirib tashladim. O'zini ham blokib tashlayman. Bu aytmaydimi odamda energiyani qimmati bo'lishi kerak. Agar birovni energiyasini hurmat qilmasangiz, biling, boshqani siz birovni energiyasini hurmat qilmayapsiz, o'zingiznikini hurmat qilmayapsiz. Sizdan xuddi o'shanaqa his ketadi, energiyani hurmat qilmaslik hissi ketadi. Mana qizlarga aytayapman, missiyadagilar bu yoqqa o'tib turinglar, keyin yana o'tasizlar u yoqqa. Bu yoqqa o'tib turinglar, keyin o'tasizlar. Energiya chunki undan xuddi shunaqa his ketyapti-da tepaga. Undan xuddi shunaqa aylanib tushadi. U ming marketingda o'qisin, kompaniyaga kirsin, o'qilsin, buqilsin, yo'q, yuraveradi. Ana duxovnaya energiyani ochmaydi-da, ochilmagandan keyin yachekalar yopib, qanday informatsiya keladi? Tana ruh gara nima qilishni bilmaydi, masalan, bitta darsni iplab bera olmaydi. Anglash yo'q, yachekalar yopib. Yer ongi bilan o'ralashish shu. Pulga qachonki zo'r ochilamiz, energiya deb, ilohiy deb qarasak, pul bu ilohiy. Yerga u pul nimasida keldi, lekin bu energiya bu pul. Shuning uchun inkruiz bo'lasizmi? Qandaydir bir kompaniya bo'ladimi, marketing bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Haddini bilish kerak odam. Balans qonuni, me'yor. Bizda doim me'yor buziladi. Me'yorni bilmaganimiz uchun ham joy-joyda ishlatishga. Menga farqi yo'q. Masalan, guruhga 10-15 ta odam kiradi, shu darsni eshitadi, men olib YouTube'ga qo'yaman. YouTube'da 200, 250 ta, 300 ta, 400 ta qancha ruh ochiladi o'sha joyda. Qancha ruh u men aynan shu guruh uchun berayotgan yo'q, O'zbekiston uchun. O'zbek xalqi uchun, koinot uchun beryapman. O'shaning uchun ochiq-ochiq qo'yib tashlayapman, ochiq-ochiq. Endi buni anglagan ruh, уже духовный ochilgan ruh, bu duxovniylik qarang, bu sufizm eng yuqori dindan ham yuqorisi bu. Unda din yo'q, ya'ni xudoga yaqin borish, ya'ni xudoda chegara yo'q-ku. Xudo da din yo'q, u faqat ma'lum bir odamlarni ongiga o'sha din orqali hech bo'lmasa meni anglar, shuni shunaqa qilib bersam deb u nozil bo'lgan ilohiy narsalar. Undan ham yuqoriki etap bu duxovnistlik bu. Bu ruhni ilohiylashishi, sufizm deb aytsangiz, ko'p falsafiy bir sufizm deb tushunsangiz, unda yaxshi tushunasiz-da. Ozgina parasat kerak-da odamga. Guruhda masalan, aytavering, mana bugun Fazliddin, mana his qilyapmiz, Fazliddin ancha ayolidan ko'ngli to'lmayapti. Bir xil rakursda qarayapmiz-da, sizni aks ettiryapti, siz ishlang uni, siz unday qiling, bunday qiling deyapmiz-ku. U yigit tezroq o'sha nimada garmoniyaga o'tkizib kelyapti xotini bilan, oilasi bilan. Endi yana bitta rakursdan qaraymiz. Fazliddinning xotini Fazliddinni ongini aksini emas, balki bizni aksimizni ko'rsatayotgandir. Bunaqa tarafdan ham bitta yondashib ko'raylik. Uni xotini ayol energiyasi, biz ayol energiyamiz. Biz Fazliddinni xotini demasdikmi? Yig'ishtir psixologiyani, hammasi jinni, psixologiyada yurganlar degan. Shunaqa fikrda edik-ku. U bizni ham ko'rsatib beryapti xotini, nafaqat Fazliddinni emas, bizni ham ko'rsatib beryapti. O'shaning uchun har tomonlama yuragi toza. Ha, to'g'ri. O'shaning uchun ham endi bunaqa ham yondashaylikda. Ya'ni bizni ham aks ettiryapti xotini. Biz xuddi shunaqa ayol edik, ayolmiz. O'zbeklar, ayniqsa o'zbek ayollar qo'pol, qo'rs. Endi qars ikki qo'ldan chiqadi deganda sanammas, manammas ayol va erkak energiya undan ham bor, bizdan ham bor, ikki tomonlama. Erkaklarimizda ham xuddi shunaqa holat bizda ham. Masalan, aytayapman-ku mana inkruizni tashlaydi, uni tashlaydi, buni tashlaydi. Energiya ayolmi?
bizi bitti aksımız mı? Hal mal u eşitme gendir fazladığını hatını psikologiye, hal kırma gendir. A u ma reklamacı kızlarımız, a bu 2-3 yıldan beri psikologiye yürüptü. Bulanını mı deyisiz bana? Halleceğim 10 ruh üzmegen, üzgermegen. A bu yanvardan bir şöyle biz hani grupta kanalda ötü kaytıp yürüptü. Nege hali geçem kavurgen özünü bu yok kavurgen. Uyak kavur yaptıyam uzak bir işler, yok işte joyda daromat risk yok, pul yok. Bu yok ka özünü uğur yaptıyam bu yok dem işlerse netice yok. Bu yok dem bu yok dem. Hiç hayırda netice yok. Çünkü hali geçem evolüsyon kit yaptı. Çünkü şuna ka ütadı. Uyg'onmaguncha, bir tartibga, o'yinni tartibga keltirmaguncha mana shunaqa sarson bo'lib yuradi. Uni guruhiga o'tib kurmak tashlaydi, buni guruhiga o'tib tosh tashlaydi. Ana shunaqa qilib sakrab-sakrab yuraveradi. Axiriki u guruhlar nima qiladi? Tip yuboradi. O'chirib-o'chirib udalit blok-blok qiladi, keyin o'chirib tashlaydi. Bir qilar. A bu 10-chi marta. 10-chi marta mana kecha o'tgan kun yana reklama tashlab o'tiribdi-da Inquis. Bizni guruhda nima gaplar bo'lyapti? Qur'onni boshlaganmiz. Bismillah deb. Endi uyanmayli, buyuk ruhlar yetishni boshladik. Qodiriy, yana Otabek, O'lmas Alixo'jayev. Onglarda nimasini ko'ryapsizmi? Xayolini ham ko'chasi nima bo'lyapti, nima qo'yyapti? Yo'q. Shundoq kiradi, undan-munda tashlab yuboradi. Bilib turibdi. Aniq o'zidan o'tgan bilaman. Shunda reklama tashlaydi, bu yoqda kuzatib turadi. Qani nima reaksiya nima bo'ladi deydi. Qani Rayhon shuni ko'radimi yo'qmi deydi. Yo o'chirib tashladimmi yo olib tashladimmi deydi. Qani nima qiladi deydi. Bu yoqda ko'rib ham turadi. A o'chib ketsam, a bot o'chirib yubordi deydi. Qanchasini o'zim o'chirib yuboraman? Bot o'chirdi deb qo'yaman. A parasat yetmagandan keyin shunaqa deb qo'yaveraman. Ki yetmeyapti. Mayli u ham o'sishga qo'yib beraman. Unga ham bir anglash kerak, boshqa narsa kerak, u kerak, bu kerakdir. Shuning uchun ham uyingizga to'g'ri kelgan odamni oyoq qo'li yuvilmagan, mana shunaqa bir ahvolda bo'lgan odamni kirgizasizmi uyingizga? Kirgizmaysiz uyingizga. Bu o'zingiz ochsangiz, bu guruh ochsangiz, kanal ochsangiz, bu sizni uyingiz. Qancha energiyangiz ketgan, bilimingiz ketgan, qancha joningizni bergansiz, ma'lumotli bilimingiz o'zingiz o'sha guruhni ichida ulg'aydingiz. Birinchi o'rinda o'sha ona boshini guruhda ochganini o'zi ulg'ayadi shu guruhda. O'zini ulg'aygan guruhni oyoq osti qilib shunaqa qilib qo'yadimi? Uyingizga kirmaysiz, yuvinmagan qora yog' bo'yib yotibdi, ham yorasi bo'yib yotibdi, toza uyimga kirmaydi, u sasitib tashlaydi, hidi ham bir achimsiq bo'yib yotibdi. Tozalab turasizmi, uyingizga itni ham bitta ham kirgizmaysizmi? Xuddi shunaqa narsada. O'shaning uchun o'zi asli farosat degan so'zni tagida ruhni uyg'ongani deb tasavvur qiling. Uyg'onmagan ruhlarni biling o'shalarga farosat. Uxlab yotgan u tana bilan, yer bilan birlashib yotibdi-da, duxonislik yo'q hech qanaqa. O'sha uxlab yotgan ruhga mana shu beparosat degan so'z o'ta zo'r tushadi. Joy-joyga tushadi. Psixologlar ko'nglini og'ritma, dilini og'ritma, ular achchiqlanmaydi, ularni asabi chiqmaydi degan gaplar hammasi noto'g'ri. Asabiylashadi kerak bo'lsa. Gapiradi ham achchiq-achchiq uzib oladi ham joy kelganda. Nima bu? Osmondan tushganmi? Nima ham? Ha to'g'ri, bu gap to'g'ri, osmondan tushganmiz. Ilohiyotdan ruh. Lekin yerdiki ham urvoradi-da, ha deb asabga tegaveradi-da, bir kun portlaysizmi? Qurbaqa ham bir kun vaqt ketganda. Xuddi o'shanda gap egasini topib oladi. Kimga nima deb aytgan bo'lsam shu gap. O'shaning uchun me'yorni ushlaymiz. Hamma narsani yigitlarimiz jo'sh urib ijod qilib yotibdi. Erkak energiyalarimiz, sevgilarimiz berib turaveringlar bemalol. Hech narsa ketmaydi. Siz unday degansiz, xotiningiz unday degan, siz bunday degansiz deyapsiz. O'shani yoniga bittagina jonim deb qo'ying, qo'shib azizim ham deb qo'ying. Darrov o'sha yo sizni joningiz yo bir juftingizga aylanmaydi. Bir sevgi so'zi ketadi. Sevgi so'zchasi ketadi. O'shani orada aytib qo'yapman yuzim tushganda yana qo'lingizni tortib oldikda, ana yo'q, guruhda shuncha xotinlar bor, meni yengiltak deb o'ylasachi, meni unaqa bunaqa deb o'ylasachi degan fikrlar keladi. Darrov yer ongiga ulanib olamizda. Hech narsa
insoniyat hamma narsaga moslashadi, o'rganadi. Ik keyin bora bora o'sha aytilgan so'zlarni hissini to'g'ri tushunib oladi. Ya'ni o'shanda shahvoniy his yo'q. Haqiqatda sof sevgida aytilgan, beg'araz, musaffo. Faqat u so'zga biz shahvoniy hisdagi nazarni qo'yib qaraganimiz uchun o'shanaqa aylanib ketgan. Lekin masalan, keyin anglasam jonim degan so'zni meni qishlog'imda hamma shunaqa deydi. Ha, jonim unday deyman, ha, jonim bunday deyman. Ana yozda, iyunda nima deyam qishloqqa borganda ham qurbon hayitiga to'g'ri keldi. O'shanda ham ha, jonim bizga yaxshi yurib, bizga o'zing yaxshi. Sondanda qishloqda ancha bilganda endi bo'lib kelmas. Keyin o'ylab qoldim, bu jonim degan so'zni biz kichkinaligimizdan qishloqda hamma aytadiki, erkak ayol ham jonim deydi, u deydi, bu deydi. Qarangda, lekin o'yda nimasi bo'lmagan. Endi tushunyapman-da, hammaga jonim deng, sevgilim deng, qanday nimani aytsam xohlaysiz, mana Fazliddinga ayting, dunyo Sobit Xo'jaga ham ayting. Jonim asalim, bugun shunday energiyalarga to'yib uxlang. Sizni juda ham sevamiz. Munchalar ajoyib bo'ldi. U shunday ruh duxovni ko'tarlat. O'sha yonidagi mijillagan xotin bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham mana ko'tarib yubordi-da vibratsiya energiya. O'sha nima bilan o'zi mana o'zi kulib aytyapman. U ham o'zidan o'zi kuladi. O'sha kulgi bilan ko'rpasini yopib uxlab shunaqa kayfiyatda uxlab qoladi. Ya'ni ming energiya vibratsiyasi past odam bilan yashayversangiz ham, lekin aynan shu bugun bitta yuqori vibratsiyali gap energiya oldingizmi, ana u energiyaga qolib ketadi u vibratsiyasi baland gapda energiyani oldida. Bu ko'tarib yuboradi. Keyin nima qilasiz? Keyin siz qayerdan oluvdingiz shu energiyani? Aynan shu guruhga kiraverasiz. Chunki yana energiya oladigan paytingiz kelgan bo'ladi. Bizani guruhda xotinlar ancha-muncha ochilib bo'ldi. Bular energiyaga boy. Beravering Mastropa, Feruza, Yasin deb yozgan Iroda. Beraveringlar. Sevaman sizni deb gap o'yinlar qiling. Mana jonim, asalim, sevgim sizga deb gapiraverib, yuzingiz ham ochilasiz, yigit ham ochiladi. Qo'rqmang, u boshqachasiga aylanib ketmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Bu ochilishimiz, ochilayotganimiz uchun shunaqa holat bo'ladi. Yana sizlarga nima deb aytuvdim? Ha, bitta informatsiya aytib ketay. Masalan, kimdir hozir uy olaman deb tirishib yotgan bo'lsa-yu, uy ololmayotgan bo'lsa, bu ham normalni holat ekan. Chunki energiyangizni zapasda yig'ayotgan ekan tepadagi o'qituvchilaringiz, kuratorlaringiz. Agar qarang, uy olsangiz, hozir shalprab qolasiz. Uyni uyog'ini to'g'rilash, bu yog'ini to'g'rilash, remont qilish, keyin uyni ichiga hamma narsa olish, parda-mardalaringiz qilish, u qilish, bu qilish, shunaqangi energiyangiz ketib, to'kilib anaqa bo'lib qolasiz. O'sha uchun sizga vaqtinchalik nima bermas ekan, uy olaman deganlarga uy, sayohat deganlarga ham o'z nimaning vaziyatingdan chiqib juda kuchli bir energiya sarflamayotgan Samarqandmi, Toqqami, Chinyongami, Yapon bog'im, mana shunaqa qurbi yetmayaptimi, chet elga energiya yetmayapti degan. Bo'ldi, o'tirishib, urush janjal qilib, qarz havola qilib borib o'tirmang. Shu yerda o'zidan katta energiya ketkazmasdan shu yerda yuza qilavering. Masalan, bitta Turkiyaga borib kelishingizda tasavvur qiling, 6 soat bu yoqqa uchasiz, 6 soat bu yoqqa uchasiz, modallar bilan mana bu nima pasport kontroldan o'tishingiz, 2-3 soat uyqularingiz buzilib, shular hammasi energiya tratit qiladi, energiya ketadi. Keyin o'sha ketgan energiya mumkin u yoqda, bu yoqda, dengiz bo'ylarida yoki master anaqalari bilan to'yintirib olib, keyin yana kelasiz. O'sha kelayotganda ham qanchadir energiyangizni nima qilasiz? Sarflanadi yana 6 soat uchish u bu, lekin o'sha uyoqdagi olib kelgan energiya balansga olib keltirib turadi. O'shaning uchun hozir uy joy bir narsalar bo'lmayotgan bo'lsa, bu to'ppa to'g'ri o'sha agar hozir uy olib bersak bunga, uyga yetadigan pul bersak bunga, tamom u uyga energiyasi ketadi. Ana shu uy joy bilan bo'lib qolaman. O'zimni ukalarim mana uy remont qildi, endi generalni qildi, hali unisi, hali bunisi, uni olgan, buni olgan. Hali yuzlarga kelolmay charchab shalpayib yotibdi. Endi parda tiktirishimiz kerak deydi. Endi bu yog'ini qilishimiz kerak. Endi kuxining nabor. O'shaning uchun bu nimada ancha muncha energiya sarf bo'ladi. Agar kimdir eri bo'lmasa,
endi uy masalasini tushunib oldingiz. Agar kimnidir eri bo'lmasa, yo yolg'iz bo'lsangiz, yo qari qiz bo'lsangiz, turmushga chiqmagan bo'lsangiz, yoki hayotingizga kimdir kirib kelmayotgan bo'lsa, unga ham yer ongiga kirib ketib, nega hayotimda u yo'q, erkak yo'q, kelmayapti u bu erkaklarga, ayollar erkakka ham tegishli bu gap. Agar hayotimda ayolim yo'q, u yo'q, bu yo'q, chunki jinsiy aloqa ham energiyani yeydi, energiya ketib qoladi o'sha narsaga ham. O'sha kimdir o'shanday vaziyat bo'lsa, mana eringiz Rossiyaga ketgan bo'lsa, yo o'zingiz Rossiyada bo'lsangiz, xotiningiz bu yoqda bo'lsa-yu, unga ham nima, u intim hayotni ham o'ylab energiyasi oqizmangda, sizni ushlab turibdi. Ya'ni unda ham rosa energiya ko'p ketadi, o'shani ham sizga ular nimagadir sarflaydi energiyani. O'shaning uchun bu tarafdan buni ham ushlab turibdi. Shuning uchun hamma narsani butunlay ishonish kerak. Hayotda xotiningiz unday ahvolmi, ilohiyotga ishonib beravering. Er bunaqa ahvolmi, ilohiyotga ishonib bering. Uy joyingizga hali chiqolmayapsiz, ilohiyotga. O'shalar nimadir qilayotgan bo'ladi, uni nimasi bo'layotgan bo'ladi. Yo eringiz yo'qmi, unga ham hammasi ilohiy tizimda qilinayotgan narsa. Ularni o'zi bizdan ko'ra ular zo'r biladi bizga nima kerakligini. Shuning uchun ham vaqtinchalik bermay turadi va birdaniga qachondir nima bo'lgan aytib berib yuboradi. Bu ham hammasi ilohiy, butunlay ilohiy tizimga o'tib olib, unga ishonchga o'tib olsangiz hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi o'sha joyda. Yana sizga qanday informatsiyani aytaman dedim. Ana ikkita sivilizatsiya nomi esimdan chiqib qoldi. Ha, mayli, anaqa qilsam kelib qolsa aytaman. Demak, Qur'onni yoningizda bo'lsa Qur'onni olib olinglar. Men 4-chi betiga kelgandim. 4-chisiga o'taman degan edim. Xo'p, yana o'zimizni nurli kitobimiz Qur'onga qaraymiz. Baqara surasidamiz. Baqara surasida hali ancha bilamiz. Esingizda bo'lsa o'tgan safar 13-14-chilarigacha o'qidimda, qolganini keyingi darsda davom ettiraman dedim. Endi qarang. Buzg'unchilar haqida o'tgan safar gaplashdik. Ko'p yer yuzida fasod tarqatuvchilar o'zlari bunaqa nazarda dinga qaraydilar, lekin qilayotgan ishlar umuman noto'g'ri degan ma'nodagi Baqara surasidagi misollarni aytib keltirdik. Ular esizda qolgan bo'lishi kerak. Qarang, iymon keltirdik desa biz shu nodonlarga, ha, yo'q, bu joylarni o'qidik. Qarang, mana buni 14-dan o'qib ketaylik. 14-chi iymon keltirgan kishilarga duch kelib qolganlarida biz ham iymon keltirdik deydilar. O'z shaytonlari boshliqlari bilan xoli qolganlarda esa biz albatta sizlar bilan birgamiz, faqat biz mu'minlarni mazax qiluvchilarimiz xolos deydilar. Buni hozir birdan tushunishingiz qiyin, biroz nimaroq tushunasiz. Ana shuni yaxshi his qilib ketaylik. Men o'tgan safar o'qiganimda ham aynan shu joyda nima qo'yuvdim. Qarang. Tak. Bilol Suqayb kabi qullar va boshqa ba'zi bechora xol kishilar iymon keltirganlarida munofiqlar ularga haqorat nazar bilan boqib, ularning safiga qo'shilishdan or qilganlar, deyapti. O'zi juda ham bitta misol bor. O'sha misolni hozir aytishim to'g'rimikan? Ilohiy tizim nima deysizlar? Yo'q, hozircha aytmayman. Qarang. Bilol, Suhayb kabi qullar va boshqa ba'zi bechora kishilar iymon keltirganlarida munofiqlar ularga haqorat nazari bilan boqib, ularning safiga qo'shilishdan or qilganlar. Masalan, shunday bir nima bor? Bizning qishlog'imizdan qo'shnimizni 1, 2, 3, 4, 5 ta o'g'li bor edi. O'shandan bittasi uchinchisi o'z-o'zidan arabchani o'rganib, keyin mana kasallarga nimalar o'qib qo'yadi-ku, sura duolar o'qib qo'yadi-ku, o'shanday bir o'qibdi, keyin Qur'onni ham o'qibdi, arabchalarni o'rganibdi. Keyin mana tog'am xotinlari nima onamga aytgan ekan, hammani o'qiyapti, qandaydir odam yaxshi bo'lgani ham bor, siz ham shundan bittagina bir narsa o'qitingiz, shuni
o'zi nimasi bo'larmidi, o'qigani bo'ladimi, o'zi nima-yu deb onam shuni gapiribdilar. Keyin keyin shu bolami dedim. Ha dedi tog'am xotinlar. Men aytdim, ona dedim, siz unday nazarda qaramang dedim. Chunki qarang, biz o'ziga to'qmas. Mana bizni oilamizga nisbatan ham aytilyapti deb o'zimni oilamdan misol keltiraman-da, masalan. Bechora xil kishilar iymon keltirganlarda munofiqlar ularga haqorat nazari bilan boqib, ularning safiga qo'shilishdan or qilganlar. Hozirgi shu misol shu gapga to'g'ri keladi. O'zimizga to'q, uy joylarimiz yaxshi, katta hovli, yonida mana restoran qurma dadam, yonida dokaxlab qilgan, quyon xona, teplitsa, katta bilmem nechidir gektar yer. Endi bizani yonimizda shundaygina kambag'algina oila bor-da. Endi shu oilani uchinchi farzandiga ilohiyotdan bir nur tushibdi-da, u bola arabchani o'rganib, odamlarga shu ziyoni bilimni tarqatib, u o'zini arabchani o'rganish bilan birga unga bir isseleniya, shifo energiyasi tushgan. U bola shunaqa chastotaga ulanib qolgan. Endi onam nima deydilar? Yer ongida nimada? O'zi bir yegani noni boru nimasi yo'g'u shuni o'qigani bo'lam qo'ysakchi deyaptilar. Ana shu munofiqlik. O'zi bechora hol bo'lib turibdi-yu, iymon keltirgan to'g'ri bo'ladim degan gapda bu. Kemat to'xtang dedim. Palonchini o'g'li shumi desam, ha dedilar. Yo dedim. Nega unday deysiz dedim. Hozir dedim. Kambag'almi, boymi, erkakmi, ayolmi, xristianmi, musulmonmi, butunlay uyg'onish tushib yotibdi hammaga. Kimgadir din yo'nalishida nur kelibdi o'sha bolaga. Kimdir ezoterika, psixologiya, nima unaqa deysiz, unaqa demang dedi. Hammaga ham kelavermaydi, shu qishloqni ichida bitta ikkita bir qanchadir sanoqliklarga keladi u ham. Yana shu bolaga dedim, u o'zidan o'zi arabchani o'qib ketib, alifbolani o'rganib, odamlarni o'qib bundaylar qilmaydi-da. U tepadan ilohiyotdan kelgan bitta nur u. Endi buni o'qib o'sha bolaga ketmanni berib bor, traktorchilik qilib chiq, nimani ishini qilding qilolmaydi u bola. U bola umuman izabilaga ochilmaydi. Paxta teribki, yo bo'lmasa molga qara, mol bozorga chiq, molga sotding, qilolmaydi. O'sha joyda izabiliyasi ham yo'q, puli ham yo'q. Lekin u o'tirib olib Qur'onni o'qi, suralarni, oyatlarni yodla. Keyin odam o'qib qo'y desangiz, unda energiya oshib ketaveradi. Uni missiyasidagi, ruhdagi ulangan eng katta izabilniy potoki mana shu. Endi bu yoqqa tushgandan keyin aynan u o'qiganida anglaydi. Uni ruh anglab his qilib o'qigandan keyin butunlay ishonchda, u shu ishonchda, shu sof bir hisda o'qiydi-da boshqa bemorni ham. Haqiqatda uni nafasida shifo bo'ladi. O'sha nafasda shifo bo'ladi, o'shancha anu nima shifolanib ketadi. Man parapsixologiyani talihalar bilan o'rgangan bo'lsam, manda umuman boshqacha tutda ko'rindi va men o'zimda boshqa bir narsalar qo'shdim va raskopkamni shu darajada yuragimdan qilamanki, darrov natijani aytadi-da. Mijoz darrov unday bo'ldi, rapa bunday bo'ldi. Endi mana anov o'tgan hafta birov bilan ishladim-da. Yapon bog'ida ishladik. Shunday zo'r anov ishladik, nimada raskopka oldi. Keyin ertasi kuni deydi, qaynanam keldi nimadan dedi. Viloyatdan qaynanam bilan qaynsinim kelib qoldi o'z-o'zidan dedi. Keyin qaynanam bilan qaynsinim kelib qoldi da deydi. Ularni kelishi bilan svet o'chdi deydi. 5 soat svet bo'lmadi deydi. Keyin qaynanam u qilgansan, mana bolalarimni o'qitaman deb bu yoqqa kelib olding, Toshkentga ering u yoqda mazasi yo'q, biz bundoqsan deb vibratsiya tushiryapti-da, uni vibratsiyasini tushiryapti. Hiç qancha o'tmay qaynana kelgandan keyin lo'p etib svet o'chdi. Qorong'ida endi nima qiladi? Aynan deyapti. Qo'shnida ham bor, to'g'ridagi domda ham bor, hamma bizda yo'q deyapti-da. U yapon bog' qanaqa duxovniy bog'. U bog' shunchaki bog' emas, o'sha bog'da uyg'unligida u tozalanib ketdi. O'shaning uchun tozalanib ketgandan keyin hech kim bilan quchoqlashmanglar, ko'rishmaysizlar. Odamni eskidan o'qitib kelganinglardan keyin hech kim bilan ko'rishma, qo'l berib teng bo'lib ko'rishma, birovga
kırma üyünde böyle deydi bu. Yani üşe tozalanıp geliyen böyle her kıl odamda avrası kır bir narsa üşele üt kolabda tozalan gel avrayı. Şimdi o tozalanıp gitti. Borgandan ki kaynana geldi. Ki koronunda ne birbirini görüyordu ne yaplaşar uklaştı deydi. Uklagandan ki bir saat mi ütkandan ki Svet geldi. Şu bile indi ukladı ki. Ertesi günü ertalap ki yüzden yüz atrabliğine bölüp kusup, oş kozonu oğurup, nima böldü mangi, nima böldü. Ano çidolmaydı dedi, kayınsinin mi mazası yok. Şimdi olup çıkıp poizge ötürgüzdik. Yok ey ki tamam ne kemiyem, toşken, niyem, indi toşkenden hem köyün ano bölüp gitkendir bu. Kusup, kaytarıp, oş kozon oğurup, kütarılıp, ki anşına kusup gitip kaldı dedi. Ki mesela üçe programmayacağım. İlohiyottagi nima tozalab tashlaganda ana turbalarni tozalatib almashtirib yotibmiz-ku uyda turbalarni. Endi oshqozon butun organizm ruhdagi narsalarni tozalanadi. Ana shunday qilib bilib qo'ying, agar sizda shunday holatlar bo'layotgan bo'lsa, nima qiling? Hammasi to'ppa-to'g'ri bo'layotgan bo'ladi. Siz tozalanayotgan bo'lasiz. Endi pas vibratsiyalardan sizni uzoqlashtiradi. Endi ming-ming qilib sizni asabingizga tegib, arada qo'shilib, pas vibratsiyalar bilan sizga tahdid qilyotdi-ku. A endi bunaqa holat qilib ularni endi qaytib kelmaydigan qilib jo'natib yuboradi-da, bo'ldi. Kit. Yo uyg'onasan, sen ham rivojlanasan, uyg'onmaysan, rivojlanmaysan, bo'ldi. Bu ruhni aytdim-ku, aka-uka bitta hovlida yashayotgan bo'lsalaringiz, endi alohida qiladi. Yo o'qiladi yo buqiladi alohida bilasizlar. Masalan, oilaga erdan ajralib kelgan qizlar, ayollar biladi-yu bola chaqasi bilan akanikida, otanikida yo'q, ularni ham alohida qiladi. Shunday biladiki, o'sha ota-onangiz tarafdan sizga ham pul keladi, akangizga ham keladi, urushtiradi yo bir narsalar qiladi, bo'ldi, alohida hech kimga endi qo'shilmaydi, qorilmaydi, alohida endi aytdim-ku, hamma o'zini patokiga alohida ulanadi. Kecha yana bitta informatsiya keldi, Otabek kumushda o'tayotganimizdan. Aytibdi-ku, endi bitta energiya yuqori olamda chastota ikkiga bo'linib ketib, pastga ikkita chastotada tushib, nima ikkita ruhda tushgandan keyin ular bir-birini topib oladi. O'sha bir-birini topib olgan paytida ularni ayirib bo'lmaydi. O'shaning uchun endi mana jamiyatimizda majburlan, ko'ngilsiz endi onani gapi ütmeydi. İkinci, üçüncü plan den bilmeydi. Yigit özü tanlaydı şerigini, kız özü tanlaydı. Yani bu üzülüp gitken çastota indi birbirini topalım. Aytim ki, ular diyem, indi ota onanı rayı bilen bolanıma kılmaydı. Üçüncü ölçemde işlerdi bunlarsa, lekin yukarı vibrasyon, yani psikolojiye, izotirikere kırıp, nurlanıp, anu, rivojlangalar, umuman bunlarsa ütmeydi. Alok da bilasız. Şunu üçünem, kecha aytildi-ku, biz endi eski o'yinda bu ikkita ajralgan chastotani bilmasdan majburlab bir-biriga olib berib nima qilganmiz. Masalan, Tabek bilan kumush ipo bitta chastota, ular faqat ayrilib ketgan. Bitta vibratsiya, energiya. Energiya ikkiga bo'linib ketgan. Bular faqat ikkovi birga bo'ladi. A mana bu Zaynab boshqa energiyada. Zaynab ularga ming zo'rlab Otabekni oldiga onasi ota zo'rlab olib borib qo'ysa ham qo'shilmaydi u bilan, chunki u boshqa chastota, boshqa energiya bo'lingan. Lekin Zaynab o'zini energiyasini yarmini topsa, o'sha bilan jiq ano mamunday bo'lib ketadi. Man shu kunlarda mani lichkamga yozyapsiz, nima o'zingizni mana birinchi ayoli bo'lgan, u ayol bilan ajrashgan, ikkita farzandi bo'lgan. O'rtada yana boshqa bir nimaga uylanganda, undan keyin undan ajrashganda yana boshqaga uylangan. Endi u birinchi xotinga ham emas, uchinchisiga ham emas, o'rtadagisiga yopishib yotibdi-da. O'rtadagi o'z holiga qo'ymayapti. Gul sovg'a salom uchrashaylik, o'zgaraman, u bu. Mana qarang-da. Erkak ruh 3ta ayolda. Lekin bularni ichidan ikkinchisini tanladi. Bu o'sha ikkinchisini bilan bitta energiyada bular bo'lingan energiya. Anovi birinchi xotin ham, uchinchi xotin ham erkak bilan bitta energiya emas. Agar bitta energiya bo'lsa, o'sha birinchisini o'zida yo'qoladi, yo yana aylanib ajrashgan, nimasi aylanib kelganda yana o'sha xotinga bo'lib qoladi. O'sha joy, o'sha ana shunday joyda bilasiz. Masalan, ajrashib ketgan bo'lsangiz ham, boshqa bo'lsa ham, agar yana sizni birlashtirib o'tgan bo'lsa, u sizni bo'lingan
nimayiz yarim olma o'rtadan bitta butun olma o'rtadan bo'linadi u yarmi bu man yarim olmani sanga yarmini man yeyman deysa bo'ldi o'zi bitta olmaydi anora ham xuddi shunday nokia ham qarang o'rtadan bo'lasiz ikkiga lekin u bitta o'zi ana shunday bizni bitta energiyamiz mana bunday bo'ladi endi mana qarang tishlardan misol keltiraman o'zimnikidan o'ng tarafimda bitta ichiga kirgan qiyshiq tishim bor o'sha ichiga kirgan qiyshiq tishim pastdagi tishimga nima beradi o'shani ichiga kiradi mana chap tarafimda qiyshiq tamonim yo'q lekin o'ng tarafimda bor tishingizni bilib oling ya'ni o'ng tarafim erkak energiyam bo'lsa chap tarafim ayol energiya man o'zimni energiyamni yarmini qiyshiqligini tuzatishim kerak shuning uchun tish shuni gapiryapti endi qarang yarmim erim mana shu tarafim erim o'ng tarafim mana bu yog'i o'zim qiyshiq emas o'zim to'g'ri o'zim taraf полный faqat pastda ozgina yo'q pastim to'g'ri o'ng tarafimda aynan bir ikki uch ana shu birinchi tish ikkinchi tish uchun hammasida informatsiya bor hamma tish o'zida ma'lumot olib kelgan ma'lumot turibdi har birida bunda bitta ma'lumot bunda hammasi jag' tishlaringizgacha ma'lumot bor hammasida informatsiya bor endi qarang mana shu tishim kichkinaligimda ichiga qarab qiyshayib o'sdi shu tishim tekis bo'lsa dedimda orada amerikaga borib kelgandan keyin temir qo'ydirdim temir qo'ydirganimdan keyin 100 dollar qarz bo'luvdim o'sha pullarni ishlatib yuboruvdim 2016 yilni gapi 15 yo 16 yilni gapi 15 yo 16 yillarda 100 dollarni berishga qizg'andim nimaga lekin o'sha ham zubnoy bola to'g'ri qilmagan ekan man 6 oy qo'ydimda 6 oydan keyin uni olib tashladi tagidan yana temir qo'yish kerak ekan bu tishim ichiga kirib ketmasligi uchun o'shani qo'ymagan chunki hali man o'zimga o'sha pulni sarflashga qo'ymayapman ravo ko'rmayapmanda endi oradan vaqt o'tdida 3 oy biza kennayim akamni turkiyaga olib ketdikda o'sha joyda yana ichkariga kirdi endi buni qanaqa qanday tushuntiraman sizga o'zi oilamda erkak energiyam qiyshig'ida erimda kasallik ko'p aroq ichadi nojo'ya yuradi asosiy nimasi kasallik ya'ni mani qiyshiq tarafim erim erkak energiyam bu o'shani manga tishim ko'rsatib beryapti va u yoqqa amerikaga ketib turkiyaga ketib 5-4 so'm pul ishlab ozgina ro'zg'orni oyoqqa turganday qildim tiklaganday bo'ldim endi buni tishimni sal to'g'irlash bilan ko'rsatib beryapti tishim butun tanamiz har bir narsani ko'rsatib beruvchi vazifasi bor lekin to'liq tuzalmadi ya'ni man ajrashib unga xotin olib berdim bo'ldi ana shundayligicha qoldi keyin man 3 oy 4 oydan keyin qaytib keldimda bordim tish doktorimga man yana bu ichga kirdi dedim temir qo'yishim kerak ekanda dedim temir qo'yganimda ichiga kirmasdi dedi endi xohlamayman yana qaytadan 6 oy 7 oylab temirda yurishni kerak emas qanday bo'lsa shundaycha bo'laversin dedi endi qarangda bu keyin butun tana bilan ishlayotganimda bu informatsiyalar keldi bu haliyam o'sha munosabatim qiyshiq bo'lib turibdiku haliyam o'sha erda kasallik to'liq tuzalmaslik hali bir oilani bitta joyga qo'ymasligi turibdiku bu qiyshiq bo'lib turibdiku meni erkak energiyam qanday qilib bu to'g'ri bo'ladi man bu munosabatni to'g'irlashim bilan avtomatika shunday bo'ladiki butun tanangizdagi qing'a qiyshiqliklar to'g'irlanadi o'ng oyog'ingiz og'riymi chap oyog'ingiz og'riydimi qo'l bu oyoqmi bu oyoqmi yelkami qo'lmi hammasi nima ma'lumot informatsiya olib kelgan mana bugun Shahnoza Saidalievna bilan energiya obmenda olibman shu qarang yangi energiyalar yangi bilimlar chastotalar kelyapti ko'rishib xayrlashaverdi исцеление dedida kelmayapti man ham dedida siz bilan nima qilay quchoqlashib xayrlashaman dedimda моя талантливая
Novaya deb kuldi de keyin men aytdim salomlar bo'lsin hamiliyaga deb mundoq quchoqlashsam Siriusdan desam mani quchoqlab boshimdan shundoq siladi de keyin mana bu engagim engagimiz bor-ku ana shu engagimiz quchoqlashganimizda bu yog'iga tegadi bu yog'iga tegadi man o'sha joydan shunday qizlar bilan quchoqlashib nima qiluvdi ki bunday qilgani dedim ana shu dedi quchoqlashib boshda dedi mana bu yerga qo'yasiz dedi isseleniya shifolanish dedi shifola mana shu ikki yelkada shifolovchi instrument energiya bor ekanda ikkita yelkada yelkangga o'sha qo'ygim keladi shu yelka manga qani bir bosh qo'yishga bir yelka bo'lsa deymizku adabiyotda she'riyatda yo bir monologda dialogda yo o'zimiz bilan o'zimiz nima qilganda yo qaydi bir suyangan tog'im bo'lsa edi bir erim bo'lsa edi birgina yelkasiga boshimni qo'yishga yelka bo'lsa edi deymizku bu shifoni beradigan instrument ekan mana bu yelkamiz bugun ham Shahnoza o'sha mana shu yerimdan yelkamga qo'ying man berisi dedi keyin qo'ydim yelkasiga keyin mana siz yelkangizga qo'yaman dedi u mani yelkamga qo'ydi hamiliya man Sirius uni yelkasiga qo'ydim qarang xuddi tepada bir bir ikkita nima sivilizatsiya bir biridan minnatdorchilik bildiryapti chunki u manga berdi informatsiya man unga informatsiya berdim ya'ni ikkalamiz informatsiya almashinuv bo'ldi xuddi shostagi prezidentlar kelganda biz ham bordikda keyin man aytdim ana shu enga ham tekkan joyi sizga ham shifo u ham keyin mana boshimdan ushladi mana boshlaridan nima qildimda bir zum quchoqlashib turdik hamma bilan shunaqa quchoqlashdi hamma sivilizatsiyalar bir biri bilan quchoqlashdi ya'ni isseleniya shifo qilindi o'sha joyni o'zida nima karmaga kirish nima bo'lmadi chunki u yerda faqat nima yuqori vibratsiyalar nimalar haqida gapirdikda keyin manga qizlar qaranglar lichkamga yozyapsizlar anavi kungi Abdulla Qodiriy O'lmasal Xo'jayev Otabekni nimasini tug'ilgan raqamlari yillari bilan nimasini ochib berdimku man ularni karmasiga kirdim ularni karmasi o'ta og'ir karma o'ta zamoni ham og'ir karmasi ham og'ir man 10 kun bosh ko'tarolmadim o'ta darajada og'ir bo'lib ketdim o'shaning uchun bu informatsiyani berganim uchun bugun mani hamiliya bilan nima energiya obmen qilib kel deb jo'natdi mana potokdan man keyin ketdim sizlar manga aytyapsiz mani nima deyapsiz o'tgan hayot momammi buvammi undoqini bundoq bo'lgan shunisini bundoq bo'lgan o'g'limmi bir oyog'i unday bo'lgan qo'lim bundoq bo'lgan bu yilda o'g'lim bunday tug'ilgan man bunday tug'ilganman erim nima bo'ladi man aytmayman karmangizga kirmayman chislosini ham aytmayman karmangizga kirmayman ham yukingizni olmayman ham o'shaning uchun ham har kimni o'zini yuki o'zini karmasini o'zi ishlasin shuning uchun ham guruhga raqamlar degan darsni tashladim o'sha darsni qaytadan ko'ringda raqamlarni o'zingiz o'rganing agar тем более to'lov qilmasa hech kimga informatsiya bermasin uni sifriga qaraysiz tug'ilgan yiliga chislosiga qaraysiz oyiga qaraysiz keyin energiyasi o'sha yoqqa ketadi keyin siz uni hisob kitobini qilasiz uni geniga nima aurasiga genetikasiga o'tmishdagi momo buvasi otasini bir narsalariga kirasiz u uni o'lchamiga uni karmasiga ulanasiz keyin o'shanda hisoblab bir narsa qilib ha bo'ldi deb anavi charchadim deb qilib qilibmasku chunki yer ongida odamlar o'sha energiyangizga to'lov qilmaydi to'lov qonunini mana yaxshi tushunib olingda nega psixologlar raskopka qilsa pul to'lasang qilaman pul to'lasang aytaman chenelingga pul to'lasang qilaman deydi chunki ular sizni karmangizga kiradi abjag'i chiqqan karmalar bor o'ta o'ta darajada og'ir karmalar bor shunday psixologga yuki tushadi o'tadi o'sha to'lov qilgan puli psixologni sevintirib uni yukini yuvib tashlaydi shu endi to'lov qilmaydi boshqa qilmaydi endi to'lovni yoqqa qo'yib qo'yavering
nevara bo'lmi, o'g'il bo'lmi, anovi bir oyog'i ishlamayotgan buva moma bo'lmi, endi qaymog'ini karmasiga kirib aytib berish. Ilgari aytib berardim, olvurar ekanman-da yukini. Yo'q, endi man уже yangitdan ongim tanam tug'ildi, man endi hech kimning karmasini olmayman. O'shaning uchun hamma o'zi ruh özünü özü işlesin. Bir brizi karmayızda ağdar döntar bir brizge kırıp mamnaka kılıp yotmayız. Bugün mamnaka kılıp işledik. Bana şuna kılıp işledik. Yani mamnaka kılıp, yo mamnaka kılıp emez. Çünkü energiya vaplaşenya, bana bu yonizdagi nima, turgan nimalarga boşka sivilizasyonun ruhlar yonda turasku, ulanıki bilen korşup gitardı. Bunda kılıp dursayız. Yok, bana mı da kılıp kıldı yok. Bana mı da kılıp işleyesiz. Sal küçük bir adama da yok. O 1 metre 1 metre bölüş gerek. Avranın ruhunu, avrasını sağlayın da bana avra kanca. Bir yolumuzda yarım metre, bir yolda yarım metre. Yarım metre hem kemlik kadar. 1 metre 1 metre. Ama sana cüde yön izde ütürsün kanı. Yok, üde sessiz hidi düladı. Yok, kan dedi bana bugüne. Yönümde bir de düğüm yok ayolakken. Nefes oluyordum. Aa, şu çap tarafım biz ota anı numan patotkan makul işte şu manya halak bir yerde de ma bir hıla anı biliyordu ki namıncı hurra yattın münçü küp hurra yattın uklatmıyor diyor sizi uyuda bitti uyuda uklavatken tasavvur kılın da. Mani otam shunday, onam shunday. Endi otamni tasavvur qilolmaysiz. Man paxtalab chiqib, yo narigi xonalarga o'tib yotdim. Bu qishloqdagi uyda momo buvalar yonda uxlardik. Esingizda mi eski zamonda? Hamma padriyat yerga ko'rpacha tashlab. sen qachon keluvding? Jiyanim kelganicha shuni ham ko'rmaganman, qizim deb o'tirman. Padriyat ko'rpacha tashlaysiz-da, narigi boshda ota yotadi, ona bu yotadi. Eski uyimizda shunaqa edi. Qish kunida. Hammamiz o'rtada yotardik. Sassiq hid chiqqan mana shu energiyalar qo'yishib qorilib. Hozir endi butunlay boshqa zamonda alohida krovat, spalnya, xonalar. Bugün ham o'sha tushuntiribman pishillab kelgan ayollar bor-da do'mboq demoq chunki do'mboqlik qizlar programmada uni juda ortiqcha keraksiz programmalar ko'p o'shaning uchun do'mboq osilib yotadi. U dimbog'liklardan voz kechish kerak-da. U ovqatni aniq bildim-da, ovqatni nimasi yo'q. Rejim yo'q. Resurs ovqatlanmaydi-da. O'zim ham to'liq resursga o'tgan yo'q, lekin o'tish arafasidaman. Bugun kino ham pishirib bordi, shunaqa qildim. Buni no'xat bilan undoq. Buni buncha shirin demadi. Endi bilyapman shuni tanim. Endi resursli anaqaga o'tib olaman dedim. Ana shuning uchun o'shaning uchun manga lichkaga yozib o'tirmay. Endi oldingi Rayhon opa emas. Mayli jonchan. Ha yozib ber, senga anaqani qilib beraman. Endi tozalanib bo'lma hayotda birovni karmasiga kirmayman. Yo sharoitingiz ko'tarsa chidasangiz to'lovini qiling. Yo bo'lmasa o'zingiz o'stiring. Raqamlarda darslarni ko'ring. Xudoyda sizga dunyoning informatsiya bergan. Prof bo'lib ketasiz. Professional bo'lib ketasiz. O'sha darslarni bitta bitta kallani aniq qilib, ana inquiries, marketing yoki bir narsa kompaniya qilib yurmasdan ruhni uyg'oting. U o'z-o'zidan pul kelaveradi. Ruhiy bilimlarni oling, o'zingizni o'z oching, raqamni qiling o'zingizni. Ko'r, mana 10 kundan beri Qodiriyni karmasiga, Otabekni karmasiga, O'lmas Alxo'jayev, voy, to'g'ri buyuk ruhlar. Buyuk ruhlarni karmasiga kirdim. Konechno, uni visi ham nima bo'ladi-da? O'shaning uchun endi men chaqaloqiz, unda bo'lganmi, navarangiz nimasi kichkinaligida unda bo'lganman, men unaqa karmalarga kirmayman. Endi o'zingiz rivojlantirasiz, o'zingiz o'stirasiz, individual o'sasiz, numerologiyani o'rganing. Men bejizga bugun bormagan ekanman, chunki bir hafta 10 kundan beri raqamlar bilan bir narsalar berdi-da, o'shaning uchun shuni nimandir yacheykani ochib to'ldirishim uchun bordim yana raqamchilarga. Mana 21 21 bo'ldi soat. Shuni uchun ham shu narsani aytmoqchiman. O'shaning uchun xafa bo'lishi yo'q. Hatto o'zingiz ham tushunib yeting deb kimlagadir javob ham bermadim. Yo bo'lmasa nima общий yozaman dedim. O'sha Otabek Kumushni yozgandan keyin endi shaqa shaq lichkamga to'yilib ketdi. Manikini bu qilib bering, manikini bu qilib bering. Tamom endi hamma o'zi ulg'ayadigan payt keldi. Pishib bildingiz, ana pishgansiz. Faqatgina o'zingizni
biz uzun şunda yiz bildi. Nima yok bir yorgen. Xo'p, endi dars keltiramiz mana o'sha gapni aytayotgandim. Onamni misol keltirdim. Sizler ham odamlardagi iymon keltiringlar deysa biz shu nodonlarga o'xshab iymon keltiramizmi deyaptilar. Yo'q, hech qanday nodon emas. Ya'ni o'sha aynan o'sha bechora hol bo'ladimi, kambag'al bo'ladimi, unga bilim nuri kelgan, ziyo nuri kelgan. Agar ulg'ayuvchi mu'min musulmon deb kimga aytadi mu'min musulmon deb? O'zi masalan islom dinida bo'lib turib besh mahal namozga amal qiladi, ro'zaga amal qiladi, Qur'on nima qiladi, lekin bitta bir joyda odam ajratib, bu bechora hol, bu o'zi kim edi yo buni o'qigan namozi bo'lami? Yo buni o'qigan, ha, nima ketyapsan? O'zin xo'p, buni o'qigan nimasi bo'ladimi? Yo buni menga bir nimasi bo'ladimi? Deyish bu mu'min musulmon emas. U o'zi musulmon so'zini tagida o'tgan safar ham aytdik-ku, bu butunlay odamlarni ajratmaydigan onga kelganda ana o'sha insonlarga nisbatan islom dinida ham Qur'onda ham musulmon deb aytilgan. U odam o'ldirsa, odam ajratsa, millat ajratsa, qo'yni qo'shni ajratsa, birovni bolasi, masalan, besh mahal namozda hamma ibodati joy-joyda-yu, lekin qo'shnining bolasi bilan bolasi chiqib o'ynasa-yu, agar qo'shnining bolasi bolasiga bir chertib qo'ysa yo bir nima degan bo'lsa, u chiqib nima uchun mani bolamni urding, nima uchun bolamni bu joydan bunaqa qilding, nimaga sani farzanding unday qiladi dedimi, u uni ibodatlari to'g'ri emas. Chunki hatto bolani ham ajratmas ekan, o'ta sof onga chiqqan, sani bolang mani bolam deyish yo'q ekan. O'sha joyda ikkitagina bolachani darrovgina yarashtirib, ha mayli hech narsa bo'lmaydi, shuna bo'lib qolibdida qo'yni, endi bitta joydamiz-ku deb qarash kerak ekan. Masalan, nimaga agar ilohiyotga o'ta ochilgan duxovni ruhlar masalan balnisada yotassa, balnisada yotganda bu yoqda bolangiz nima kasal, o'sha bola yana kasal bolalar bor, lekin o'sha joyda sizda nima bo'lsa bo'lsin, shu mani bolam asrab qolinglar bo'ldi, boshqasi bilan ishim yo'q dedingizmi, o'sha joyda mo'min musulmonlik emas. Umuman o'sha bolalarga ham hammaga bir xil qarab, hammani rivojlanishi, hammani sog'ayishi, shifolanishi, o'shalar qatori shular qatorida mani ham farzandimga shifo ber, mani farzandim qatorida shularga ham shifo ber. Bir xil qarash, bu sani bolang, bu mani bolam deb ayirish emas. Biz qarang, qancha qancha ishlanadigan jihatlarimiz bor hali. Bolam maniki, yo'q, bu mani navaramda. Bu qizimni farzandi, bu o'g'limni farzandi. Yo'q, men qizimni farzandini o'g'limchalik ko'rmayman deydi. Yo'q, hammasi bir, qo'yni qo'shniniki ham, qo'shni kelinniki ham. Qachon shunaqa onga boramiz? Qachon? O'shanday onga borgan joyimizda ruh ancha muncha o'sgan bo'ladi. O'shanday nimada. Masalan, onalar borki, ko'chada uynagan bola bilan farzandi urushib qolsa, nima deydi? Yana birozdan keyin chiqib bolachalar o'ynayversa, kecha sani urib sochingdan tortib bir narsalar qilib keluvdi, yana shu bilan o'ynayapsan, o'ynama deydi-ku. Bola unutib yuborgan уже. O'sha joyda bo'ldi bola, chunki bolada yer ongiga hali kirishi yo'qda, mana bu hali qotmagan, bola unutib yuboradi, ichiga anaqa qilmaydi, lekin uni ona chegaralab yo ota chegaralab, aka-ukalar chegaralab dasturlaydi. Urushib qolding, endi gapirma, bu yaxshi bola emas, kecha sani uruvdi u bu. Keyin nima bo'ladi? Bolani ongiga bo'ldi, muhrlandi, kecha men bilan urushuvdi, endi bu bilan gaplashishi mumkin emas ekan, bu bilan nima qilib bo'ldi, bolada programma bosilishni boshladi, chegaralash, uni begona ko'rish, bu boshqa, ana shunday onglar natijasida yer sayyorasida qarashlar shunaqa bo'lib ketgan, nazarlar shunaqa bo'lib ketgan, begona sirash, ajratish, o'qilish, bu qilish. Shuning uchun ham kecha ham aytdik-ku, Dilso'z bilan eri haqida gapirilganda, Dilso'z o'zi otasiz o'sgan dedim, keyin Dilso'z o'zi kambag'al bo'lib yuruvdi, endi erga tegib mana bunaqa bo'ldimi dedik-ku. Yo'q, o'sha gapni ham aytishimiz kerak emas, chunki
o'sha joyda ham dilso'zga bitta pog'ona ruh o'sishi kerak bo'lgan. O'shaning uchun ham shunaqa vaziyat keldi. U o'sha vaziyatda o'shada o'zini tutib endi yashab o'tib ketadi. U endi vibratsiyasi qay darajada bo'lsa o'shanday o'tib ketadi. Hatto shularni ham gapirishga haqqimiz yo'qda. Faqatgina ularga yaxshiliklar tilaymiz. Yarashib ketish. Yarashish degan so'zni o'zida sevgi, yana sevgiga kelish degani. Shuning uchun ham bizni tilagimiz faqatgina yarashib ketish. Bir söz undog'ida, eri undog'ida deb o'sha joyga ham agar unga yana nazarda bunday qarasak, yana solishtirish ongi yer ongi o'tib ketamiz. Shuning uchun o'ta qiyin qizlar. Yer ongidan, matrisadan chiqib ketish va duxovnislikni ushlab turish qiyin. Har kun, lahzada, har soatda odam o'z ustida ishlash kerak. Bir kun ishlamaydi, bo'ldi. Ertasi kun o'sha nima qilmaysiz. Orada man belim og'ridimi, nimadir bo'ldi, man nima mashq qilib o'tdimda. Shu bir hafta belim yaxshi bo'lsin, keyin qilaman dedim, shu bilan qoldi. Orada keyin yana shu ritmga tushunib olgunimcha vaqt yo'qotdim. 2 hafta, 20 kun yana o'sha mashq qilmadimda. Keyin yana ongimga muhrlab davay qilamiz, qilamiz. Yana nima qilaman? Yana shu narsaga o'tirib oldi. Ong bor-ku, ong. O'ziga bitta komfort qilib oladi-da. Iloji bo'lsa hech narsa qilmasa-da o'tiraversa. Buni ishlatish kerak. Buni nima rejimga tushirib, doimiy ravishda nima bilandir band qilish kerak. Bir kun o'qimadim, ishlamadim, o'sha kuni bo'ldi. Bu kishim yalpak o'tirib oladi. 10. 14-inchisiga o'tamiz. Iymon keltirgan kishilarga duch kelib qolganlarida biz ham iymon keltirdik deydilar. O'z shaytonlari boshliqlari bilan xoli qolganlarda esa biz albatta sizlar bilan birgamiz. Faqat biz mu'minlarni mazah qiluvchilarmiz xolos deydilar. Deyapti. Ana shuni agar qator-maqator tahlil qilmasak, buni tushunmay ketamiz bu jumlani. Chachapacha qilib ketmaylikda. Mana qarang. Iymon keltirgan kishilarga duch kelib qolganlarida, ya'ni aynan ko'zi yumuq turdi-yu, o'sha qishloqdagi bola unga bir nur keldida, arabchani o'rgandida, Qur'onlarni o'rganishni boshladi. Iymon keltirgan kishilarga, masalan, endi shunga duch kelib qoldik. Ya'ni shu bolani bilib qoldik. Bu bola yangitdan arabchani o'rganibdi, odam o'qiyotgan ekan, Qur'onni nima qilayotgan ekan, deymiz-a, o'sha joyda o'z shaytonlari iymon keltirdi. Biz ham iymon keltirdik deydilar. Ya'ni iymon keltirishda qanaqa? Masalan, o'zimni oilamdan kelib chiqaman, aytaman-da. Onam doim bir gapda aytadilar. Shu kim borib kelgan o'sha dunyoga, nargi dunyoga? 5 marta namoz o'qiydi. Xo'p, jannat deysa nima u? Kim borib kelgan o'sha dunyoga? Birov borib kelganmi? Shunday deydilar-da. Endi mana bu Rajab oyi bo'ladi yoki yana bir narsa oila bo'ladi-yu, o'shanday paytda bugun deydilar kir yuvish kerak deydilar. Ha, hayitlarda bugun jamashuv qilish kerak deydilar, bugun osh bosh qilamiz deydilar. Keyin kir jamashuv kir bilasiz, kirni yuvish kerak deydilar. Ha, o'sha kuni xino qo'ysalaringiz bo'ladi deydilar. Keyin qandaydir kunlar chiroy yoqish kerak deydilar. Qarangda, chiroy yoqallarda keyin o'sha Qur'onni bir narsa o'qish kerak deydilar. Hech ma tushunmasdim shu na u yoqlik, na bu yoqlik derdimda. U chiroy yoqish olovlar bilasiz, Avestodan qolgan bizning mamlakatimizda. Lekin olov bitta unsur. Havo, suv, yer, shamol, yana nima edi qizlar? Ish qilib unsurlarchi bitta joyda 23 ta unsurda o'qidim. Hay hay dedim. Bu 5 ta 6 ta unsur deymiz ko'p ekan. Oy ham, quyosh ham, ketaveradi bunaqa unsurlar. Endi ana shu biz ham mana chiroy yoqaman, har yili ro'za Ramazonda nima jamashuv qilamiz, is chiqaramiz yoki ma'akalarda bir narsalar qilib iymon keltirdik deyiladi-da shu narsada. Aynan bizni xalqimizda. Lekin o'z shaytonlari bilan xoli qolganlarda esa biz albatta sizlar bilan birgamiz, faqat biz mu'minlarga mazah qilguvchilarmiz xolos deydilar. Men onamni gaplarini aytib o'tiribdi-da. Shu o'qigan narsasi bilan ustidan kulish, mazah qilish.
Özü bir yürüdü mamnaka bölüp durup. Bunu başka bir özizi vaziyatlarınızda koyup durun. Oyla azalarız, atrofizde, koyunu koşuna, vakıya hadiselerde. Hı düşündüğe halatla. Ama şimdi özümüzde atrofimizde bölgen vakıyalar bana aynen şunu okuyan cümle. Üşe informasyon keliyaptı ki bu üşe narsanı hazırki künde yaşavatkanımızda üstüge koyasan da anlaysan. Bu üşen de vaziyatta ruhlarını karagen cümle. Gördünüz mü? Özü işonup işonmaydı. Kılıp kılmaydı. Lekin yüreğinden işonup ilim kırgen de onge mazak bulan karıştı. Şunu üçün öt de Kur'an'ı anilap öt de nima bulan düşünüş muhum. Maydalap maydalap düşünüş gereği de. Üşanda bu türlü bugün Şahnazı Seyderin'e anlaka dedim. Bir narsa kızlar ne vakit taşlayın mı ki tadı o isim format telefonum ki yazıp aldım lakin üşen dakikanı diyor mu ne mekan onu kaçadır bir gram çasının istimal kısayız kaçadır tanesi de klitke hücre açılarken de o tananı tizrok tayarla bir uşak nazarı köprük tana bile işledi de ne madde uşa bir gün anı manam nakak kılıp kükredi ürtaske bana bu barmağı koyup izip kalp çakranı açış maşka. Çünkü Şahnoza'ya berilgen ki üşe tanadan nima qilish? Tananı resursga keltirish. Ruh bilan tana ikkalovi bab baravar resursga kelsa anovi zo'r ishlaydi. Ham tana yengil informatsiyalarni qabul qilaveradi, ruh ochiq yacheykadan manadan bilimlarni olib beraveradi. O'sha bir xil o'simlik hujayra kletkani ochar ekan qanchadir miqdorda ma uni bir nima qil lekin uni dozadan ko'p ishlatish mumkin emas ekan. Bolachalarga ham bersa bo'ladimi deb bolalarga juda ham kam miqdorda o'zi bolalar ochiq bo'ladi ularga shart emas u qotib ketgan bizaga kerak deydi o'shani ham keyin yozib yuboraman. Birinchi uni informatsiyasi to'liq yozib olib anavi qilib olay keyin beraman sizlarga. Ko'rdingizmi? Ya'ni o'zida hali rivojlanmagan shu munosabatlarni yaxshilamagan, anglamaganda endi boshqani ham gapiryapti-da. Ya'ni yopiq o'sha kletkalar anglash energiyalar kirmaydi, yopilib yotibdi. Endi qarang, 15-chi oyat. Alloh ularni mazax qiladi va ularning shu haddan oshgan tug'yonlarida adashib yurishlarga qo'yib beradi, deyapti. Aynan o'sha mazax qilguvchilar bor-ku. O'zi bechora qoladi-yu, endi bugun bunaqa odam bo'lib qopdimi, deb deyuvchilarga deyapti. Alloh ularni mazax qiladi va ularning shu haddan oshgan tug'yonlarida adashib yurishlarga qo'yib beradi, deyapti. Endi pastda uni tahlilini beryapti. Tarjimoni tahlilini ham o'qiymiz. Allohning mazax qilishi ularning qilmishlariga yarasha jazo berishidir. Tug'yon holatlarida davom etishlari esa berilajak jazoning ortishiga sabab bo'ladi. Alloh ularni shu holatda davom ettirishi ularning zararigadir. Yana bir marta aytaman. Allohning mazax qilishi ularning qilmishlariga yarasha jazo berishidir. Tug'yon holatlarida davom etishlari esa berilajak jazoning ortishiga sabab bo'ladi. Alloh ularni shu holatda davom ettirishi ularning zararigadir. Endi nega tog'amni xotini opa shu ham o'qiy ekan ikkitalarga shifo bo'pti manga ham boshqacha shifo bo'ldi siz ham bitta anavi o'qitib ko'rsangizchi deyapti bitta ishonib ko'rsangizchi bitta iymon keltirib ko'rsangizchi deyapti-da onam oyoqdan qolgan Parkinson qo'l mana bunaqa oyoq bunaqa o'zi qanaqa ahvolda bo'lib turibdilar-yu yana shuni o'qigan narsasi bo'ladimi deyaptilar asli onam yüzünü üstüden mazak kılı yaptı. Ayet yaptık bana. Allah ularını mazak kıladı diye yaptı. Kıldım. Yo nargide bir çora kol bülüp oyoda kılda yür. İman kiltirmenge kalbin açılsın. Yo bülmese ularını üstüden külüp. Yüzün kıl oyodan kolu bitir. Ha? Kaysi doğru? Kani endi onamge manı nimam yetsa da faqat qaysidir miqdorda qabul qilyapti yo'q yacheka kletka bosib ketgan har safar borsam
mamda qilib go'sht yeb o'tiradi, go'shtsiz o'tirolmaydi. A go'sht programma, go'shtda hayvonni programmasi bor. Men sizga o'sha kun aytdim-ku, nimada Amerikan Meksika o'rmonlarida Samarqanddan uch xonalik uyni, moshinni sotib Amerika o'tib ketamiz deb, o'sha yerdan o'rmon ichidan o'tayotgan oilalar, bitta emas, nechtadir o'zbek oilalar kelishib olganda, bunday bo'lyapti, bunday bo'lyapti, o'tib ketamiz, zo'r yashaymiz Amerikada. U bu narigi yo'ldan ketayotgan eri g'ippa sheri nima qildi, yopishdi. Bu yoqda xotin bola chaqa boshqa git chuchuq qildi, nari yoqda otyapti boshqa bitta git, ana eriga yopishgan sherga uyqu ham tegmayapti. Endi qarang, chunki sher yo'lbarsni tanasida uni ongida hayvon programmasi bor. U mana man shunday ko'raman, sizga qaraymanda ko'rib turibman, manda inson ongi. Bu kim bor mana? Nil sherni ongida, bu odam, bu bizden bitta yukarı ong, bunu yeyiş mümkünmez degen programma yok. Onu butun tanasıdagi, göğsüde, terisinde, hamma kon tomarının tarkibida hayvonlik daraja bor. Şunu uçun göğüste kem istemal kıyılar degeni, hayvonni go'shtini yegandan keyin hayvonni programmasi o'tadi odamga. Mana mani tog'am rahmatli 2020 yil o'ldilar yozda. Oxirgi 10 yil ichidami judayam dinga o'tib ketdilar-da, 5 mahal namoz, ro'za, Ramazon, hajga bechora tog'am pul yig'ib o'shanga borolmadilar. Oila ro'zg'ordan ortmadi. Umuman go'sht yemay qo'ydilar. Dadam ham kuldi, odamlar ham kuldi. U domla unday bo'lib qolganlar, bu domla bunday bo'lib qolganlar deb rosa gapirdi. Keyin o'sha payt 2020da manga bunaqa programma kelgan yo'q edi. O'zi dedi, tog'am mana bundoqqina buyursa dedim. Kuch yo'q, boshqa yo'q. U go'sht qancha nima vibrat energiya berib turardi. O'shaning uchun tezgina koronavirusi yuqtida, osongina o'lib ketdilar. Shu go'sht yeb turganlarida bir ana bir kuchlanib turardilar deb o'yladim-da man o'shanda. Endi bilsam, din orqali duxovnislikka kelgan ekanlar tog'am. Ovoz pasayib, ha, bitta obnovleniye bildi mana gavhar sezdi. Ovoz pasayib, to'g'ri. Mana manda ham chiqdi hozir. Bir minut ovoz to'g'irlab olamiz. Bir, ovoz pasayib. Hayvon programmasini gapirayotgandik-da Gavhar, hayvon programmasi vibratsiyamiz tushirib yubordi. O'sha sherni gapirdim-ku. Aynan o'sha sher bilan bog'liqlik odamlarni o'lchamiga ongimiz tushib qoladi o'sha joyda. O'sha yerda gapirayotganda ularni chastotasiga ulanib qolamiz. Voy deysiz-ku, bo'ldi, chastotasiga ulandi. O'shaning uchun negativ narsani ko'p eslash, gapirish kerak emas deyiladi. Shuning uchun buni bizani internetimiz hozir vibratsiya pasayganligini ko'rsatib berdi. Har bir narsadan anglash olib ketavering. Hozir balki nima vibratsiyani ko'tarib olsak yana nimamiz anov bo'lib ketar. Lekin bitta o'chirib yoqaychi. Tak. Ma dinamikada turibdi, lekin baribir baland bo'lmadi. Xuddi o'shanda keyin bilsam, nima tog'am go'sht yemasliklarni keyin tushundim.
Yo, ben umman göç yemeyim. Göç yemeye koyacağım ben. Hem bana resurslu ovkat götüp getirdiler de. Öğüşen üçünden yüzleri yaltılab, nurlab, oppa, saç, oppa, sakka. Ben şuna kadar bu kadar ama keyin bildim de bu narsani. Öğüşen üçünden bana tavuk göç yiyesiz hiddi bora. Tavuk nimalan yedi, gönlünü titip yuradı, boşka kıladı. Yo, hiddi bor. Koy diyem hidi bor. Bir agar köp koy göğüs yeseniz, yo'g'i yemayman bunu hidi kelib yopdi. Echki, takani go'shtlari ham yuyilgan sarka, tandir kaboblar qilib tashlaydi. Ko'proq shuni g'uzor qarshi taraflardan, takadan, sarkadan, o'shaning uchun hidi keladi ularni. Nima, yo'q, bu echki go'shti vobshe, echki go'shti allergiyani ham qo'zg'aydi. U echki, o'sha echki nimalar yegan, nimalar qilgan u hayvon ongida o'sha programma odamni tanasiga o'tadi o'sha go'shtni yegandan keyin. O'shaning uchun go'shtni o'tdan nimaga me'yorga olib kelish kerak. Kam kam qilib. Qachonki 6 oy, 6 oy agar go'sht yemasangiz, tanadagi eski hayvonni go'shtini yeganingizdagi go'shti programmalar tozalanib chiqar ekan. Qarang, agar o'ta iris vibratsiyasi past bo'lsa, yoki ayolingiz vibratsiyasi past bo'lsa, jinsiy aloqada bo'lasiz-ku, jinsiy aloqada bo'lgandan keyin 7 yilgacha o'sha erkakni energiyasi, programmasi sizda, erkakni programmasi ayolda, ayolnik erkakda qolar ekan, tanada. Tana 7 yilda tozalanar ekan o'sha erkakni nimasidan, programmasidan. Shuning uchun ham qarangda har bir narsada nima bor-da? Ma'lumot, informatsiya bor. Eskida nega bitta ajrimdan keyin 3 oydan keyin, 6 oydan keyin boshqa turmush qurib kirishga ruxsat bergan? Chunki tana dinda ham zo'r bilimlar bor-da. Tana ayolni tanasi narigi eridan tozalanishi hisobga olingan. Chunki jinsiy aloqada bo'lganda spermalar qoladi-ku. Spermani yuqlari qoladi. Keyin masalan eringiz bilan jinsiy muloqotda bo'lganingizdan keyin nima spit yuqishlarini qarang mana. Keyin nima gerpes, eroziya yoki shamollash keltiruvchi yo er shamollagan yo xotin shamollagan deydi. Bu qancha qancha lichenelardan keyin tuzalasiz. Xuddi shunday erkak va ayoldagi programma er xotin bo'lgani uchun ham 7 yil tanada saqlanar ekan. 7 yildan keyin tozalanar ekan. Dinda o'sha taloq bersa, keyin 3 oydan keyin, qanchadan keyin ayolga turmush chiqish, boshqa turmush qurishiga ruxsat beriladi. I o'shanda ham taloqdan keyin deyiladi. Buni tagida butunlay tanani tozalanishi, ruhni tozalanishi yotibdi. O'shaning uchun ham aytdim-ku, Qur'on ezoterika, Qur'on psixologik kitob. Juda ko'p zo'r narsalarni bergan. Endi agar hayvon go'shtini, baliqni bir haftada bir marta yesa bo'ladi. Endi qarang, agar go'sht yemasak, eng kuchli kaloriyani biz go'shtdan olamiz-ku, deyishingiz mumkin. O'shaning uchun ham erkak, ayniqsa erkaklar qovun qo'yib olgan, pixillagan, semirgan, shashlik, somsa, tandir go'shti urib-urib ana o'qiladi-da, bitta narsa bo'lsa oilada nima deb bitta baqirib karaqlatib urib o'g'limi qizim, chunki hayvon go'shtini yedi, hayvon programmasi bor-da, shaq-shuq urib. Endi gurulashib, nurlanib, pokizalanib ketgan odamlar, qarang, gurular qanday spokojniy, jahli ham chiqmaydi, sökmaydi ham, gapirmaydi ham. Muncha shu guru o'shani nimasiga borsa shunday spokojniy deysiz. U davnim davno go'shtdan uzoqlashib, butunlay tana nurlanib, uni tanasidan go'sht programmalari chiqib ketgan. Shuning uchun unda agressiya ko'tarilmaydi, sharaqlatib urmaydi, tepmaydi, sökmaydi ham. Chunki bu hammasi hayvonni programmalar, hayvoniy programma. Yangi kelin kuyovlarda mana kuyovni tajovuzlari, hayvon programmalarda ko'pi. Ayolda ham bor, erkakda ham. Mana hozir ham bir narsadan boya jahlim chiqib gapirdim, agressiyalarim ko'tarildi. Guruhda unday qildi, bunday qildi. Bu o'sha go'sht programmalarim borligi. Agar o'shalar ham hammasi chiqib ketsa,
manam o'sha gurulardek bir kun spokoyniy bo'lib qolaman. Shuning uchun go'shtda shu narsa saqlanib qoladi. Endi qariyib bir joyda eshitgansiz-ku, odam go'shti juda shirin bo'layimish. Bitta rivoyat eshitdim. Odam qoni qayerdadir oqqanda kuş nimadir shunday yeganda aytgan ekanda yo'q. Buni zinhor bazinhor ilon va hayvonlar odamning qonini shirinligini bilmasin. Agar bilib qolsa, keyin odamzodga hujum boshlanadi deb. Odamni nimasi qoni ham shirin, chunki odam toza-ku hayvonga qaraganda. Pokiza yuradi, pokiza narsalar yeydi, o'shaning uchun odamni go'shti ham odam bu qoni ham shirin. Endi tana yo'q ruhni shirinligini tasavvur qiling. Odamning go'shti, odamning qoni shuncha shirin bo'lsa, umuman past vibratsiyalarni olmaydigan ruh qanchalar shirin bo'lsa, ruh endi undan nechidir baravar shirin bo'ladi. O'shancha ruhiy ilmlar shirin, ruhiy bilimlar shirin, sufizm, Qur'on shirin, Alloh shirin, Allohga bo'lgan sevgi shirin. Bu shira eng asosiy shira shirinlik tepada. Mana bu pastdagi anovi go'shtlar, chepuxa, mana bu shashlik, pashliklar, baliq, maliqlar, kapeka mana bu chivin aytib qo'ymasin deb qaldirib, ha, ana jonchim Gavhar. Sevgilarim sizga. Xuddi shu aytib qo'ymasin. Ana shunda ham ilm bor-da, Gavhar. Ana shu informatsiyada ham katta, uni ochsangiz katta informatsiya chiqadi. Shuning uchun ham endi bizni qiziqtirmayapti mana bu moddiyatdagi hayot bilimlar. Chunki shirinini bilib qoldik. Ruhni shirinini. Allohning sevgisini bilib qoldik. Uyushi shirinda bizga. Mana bu soat 10'da, 11'de bölüp durgen izoterika darsi shirinda bizga. Ovqat yemasangiz ham, hozir men aytdim, oldingida ovqat yemayman. Hozir meva cheva bir nima ketib, qornim to'yib ketadi, och qolganimni bilmayman, energiya ham anomas. Chunki ovqat yeysiz, anov kuch energiya ovqat hazm qilishga ketadi-da. Mana yengilgina bo'lib yuribman, hamma qomatim ham joyida, pashpush qilish yo'q, terlash yo'q, qorinlar osilgan yo'q, hamma narsa joy-joyida. Mani yuzlarim naborot yaxshi bo'lyapti-da. 55 yo 56 bir yaqinda bir o'zimni o'lchataman. Qani necha kilo bo'ldim hozir? Chunki ozg'in emasman, semiz emasman. Shu zo'r ushlab turibdi. Shuning uchun ana osilgan qorinlarni yo'qotish kerak. Sonlarda osilib yotganlar bor. Endi bir yuzlaringiz ana qilinglar, qo'ltiqlaringiz oldingidek sasayaptimi yo'qmi? Qo'ltiqlaringiz terlayaptimi yo'qmi? Ana shu qo'ltig'ingiz oldingidek hidlamayotgan bo'lsa, sasmayotgan bo'lsa, ancha muncha eski ongdagi bloklar ishlanib ketdi. Ayt hozir terlasam ham bir nima qilganda terlaganim ko'ryapman, lekin umuman hid yo'q. Hay dedim bir kun. Men nimagadir keyingi paytda terlamay qo'ydim. Hidam yo'q. Lekin iyun, may, aprel oylarida shunaqa achim siq terlar chiqib ketdi. Uf, deyma chidolmayman. Nima balo, sassiq bo'ldimmi? Nima balo? Ana nimalar olib kelib sepib, o'sha sepish kerak emas ekan, tez-tez yuvib turish kerak ekan. Ana bizillatadigan sepamiz-ku, u teshiklarni yopar ekan. U teshiklar ochiq bo'lish kerak ekan, tez-tez sovun bilan yuvib tursangiz, o'sha teshiklarni qarang, Xudo qanday yaratgan. O'sha bloklar, u mana bunday qilib o'ynanglar, qo'llarni mana bunday gimnastika qilinglar deydi-ku. Ana o'shalarda bloklar chiqib ketadi. Aynan qo'ltiqning tagidagi tukni chiqishini qarang, o'sha joyda teshik bor uchun chiqadi tuk. O'sha joydan havo kirib chiqadi. Ter o'sha yerdan chiqadi. A bu qayerdandir chiqish kerak-ku blok, bloklar. Bu ichida qolmasa odam yeb qo'yadi-ku bloklar. O'shancha qo'ltiq ostlardan sasib chiqar ekanda bu. A endi hozir o'zingizdan bir o'zingizni kontrol qilsangiz, ancha-muncha sasish yo'q. Qo'ltig'ingiz ham oldingida terlamaydi, oldingida sasmaydi. Ana shuni ham e'tibor bering. Ana shunchalar tozalangan bo'lasiz o'zingizni. Shunaqa tozalanganingizni his qilasiz. O'shaning uchun hayvonni go'shtini nega yemas kamaytirish kerakligini bilavering. Qo'rqmang. O'zimdan qiyos 2 oydan beri chumchuq yeganchalik go'sht yegan bo'lsam yegandirman. Ana
tayyor chuchvaralardan olib kelib qovurib, o'shaning ichidagi mincha mincha go'sht. Atak mana bu dasta dasta bozordan go'sht olib kelib, sharillatib kesib, umuman unaqa narsalar yeganim yo'q. Mana balodek soat 10-11larda dars berib yotibman, 3 soat, 4 soat. Energiya qayerdan? Agar siz go'sht nima desiz, hindlar mana ertadan kechgacha chumolidek uyda mehnatkash, erkagi ham ayollarni uyda o'ltiradi. Umuman go'sht yemaydi ana shularni. Bir xil nimalari, qabilasi. Yo'q yeydi, uyt bir narsalar yeydi, lekin nima mana qanday yuribdi. O'shaning uchun tanani mos tanamiz hamma narsaga moslashuv uchun ruh ochildimi, nurlanib beraverdim, endi tanani ham ko'tarish kerak. Agar ruhiy ochilishimga yarasha qilib olsak tanani, u в общем zo'r narsa bo'ladi. Dvaynoy tayyorgarlik bo'ladi. Unda, ya'ni agar mana shu uzuk bo'lsa, uzukni ko'zi bo'lsa, uzukni ko'zini qo'yadigan joy bo'lsa, agar o'sha joyga uzukni ko'zi kattaroq bo'lsa kirmaydi. Agar uzukni ko'zi razmeri to'g'ri bo'lsa kiradi. Energiyamiz, manadamiz yacheykadagi chastotalarni beraman desa-yu, agar bizning tanamiz ochiq bo'lsa, joy bo'lsa, sharaqlatib kiraveradi. Avtomatik zur-zur chastotalarga ulanib duxovni ko'tarilib ketaverasiz. Agar yopiq bo'lsa, o'zingizni u yoqqa urasiz pul topishga, bu yoqqa urasiz, hali inkruz deysiz, hali marketing u yoqda ham risk yo'q, pul topolmaysiz bu yoqda ham. Ruhni sarson qilib yuraverasiz ana shunaqa. Sarson-sarg'ay. Eng yomoni u dunyoda deb aytishadi-ku. Na do'zax, na jannat. Arosat eng yomoni o'rtada qolish. Qaror qila olmaysiz, ha, shuni qilaymi, qilmaymi? Qilaymi, qilmaymi? Yo shuni qilish kerak, ichiga kirib qilib chiqish kerak, yo umuman atkaz qilish kerak. Agar o'rtada qolsam, tamom, mana bu charchab ado bo'ladi, ko'tara olmaydi, arosat yeb qo'yadi odamni. Ana shuning uchun ham energiya kira olmaydi, bu yoqda pastdagi ruh tana anqayib, shanqayib yuraveradi. Na u yoqdan berib yotibdi, lekin mana bu tayyor emas, kirmayapti. Shuning uchun ham ana yog'lik margarinlar surilgan somsalar yoki patirlar endi ana shulardan tiyilish kerak. Shundan tiyilsagina zo'r nima o'tib olamiz. Mana telefonimni qizil zaryadkasi ko'rinishda boshladi. O'zi bir ikkitagina oyatcha o'qidik-yo'qmi hali? Hozir mana tez bir yana 2 tushlasin deb olayda bugun bir sal nimaroq siljilik Qur'onda. Demak, mazah qilish ma'nolarini tushunib olasiz. 16-chi oyat. Hidoyat to'g'ri yo'l o'rniga zalolat noto'g'ri yo'lni sotib olganlar o'shalardir. Lekin bu savdolari foyda qilmadi va haq yo'liga yuruvchi ham bo'lmadilar, deyaptilar. Qarang, 16-chi oyat. Hidoyat to'g'ri yo'l o'rniga zalolat noto'g'ri yo'lni sotib olganlar o'shalardir. Lekin bu savdolar foyda qilmadi va haq yo'liga yuruvchi ham bo'lmadilar. Bechoragini onamni bugun bilan misol keltiraverib, ana qildim. Demak, onam ishlashim kerak-da. Ha, endi ishlasham shuncha bo'ladi-da. Masalan, olmaganlardan keyin nima qilib energiyamni sarflab, bugun ham telefon qildilar, bugun kelmading-ku deydilar. Men Yaponiyaga ketyapman, onaga nam dedim. Yaponiyaga ketyapman. A, bir to'rtta g'uring berib o'tir. Deyaptilar-da, qarang. Endi mana xuddi ana shu oyatdagi misolga shunday tushadi. Qolibda tushadi. Hidoyat to'g'ri yo'l o'rniga zalolat noto'g'ri yo'lni sotib olganlar. Aytayapman, qayta-qayta borib aytayapman. Ona serialni ko'rmang. O'sha kun borsam ana shunday qilib kirib ketganlar. O'sha serial bor-ku, mana seriallar xot ana qaynana kelin sochidan tortib ichkariga olib kirib ana onani gapiga kirdida o'g'il xotinini sudrab ketib nima qilyapti ana shunday qilib o'tiribdilar-da trillion marta aytdim mana shu 1,5 yildan beri o'zgartiring televizorni o'zgartiring ko'rmang shu narsalarni ko'rmang shu narsalarni hay hay dedim yana nima buni ko'rib o'tiribsiz desam ha nima qilay boshqa deydilar ko'rdingizmi yo'q ayt kaniz bilan hidoyat yo'li nurlanish yo'li ruhiy rivoj yo'li mana Qur'ondagi nimalarni o'qib tahlil qilib singdirish anglash yo'li yo'l hidoyat yo'li to'g'ri yo'l ruhni ulg'aytiruvchi Allohga ilohiyotga ulg'aytiruvchi yo'l turibdi lekin
televizordan bitta yo'l turibdi, serial degan bitta yo'l. Yo mana bunday qilib, buni o'rganib ketasan, yo mana zalolat, bu yo'ldan ketasan. Ruh ana shunaqa uxlab yotgan ruh unisini tanlaydi. To'g'ri yo'l o'zi turibdi ko'zini oldida, lekin mana bu yo'lni tanlaydi. Xuddi shunday, hozir nimamizda ham bitta narsa bo'lib qolsa, nega bunday bo'lib qoldi? Shu narsa bo'lguncha shunday bo'ldi. Yo'q, endi taqasidan ham qarang, hidoyat yo'li turibdi o'sha joyda. Nimadir kasallik bo'lsa, tanada qandaydir kasallik kelsa, o'sha tanani, o'sha kasallikni ichida shifosi bo'ladi-da. Mana koronavirus bo'ladi-yu, o'zini vaksinasini qiladi, o'zinikini o'ziga anti qiladi. Ya'ni vaksinada koronavirus bor, o'shani ichimizga qiladi. A endi nariyoqdagi koronavirus kelyapsa, ikkita bir-biriga o'zini qapishtiradi-da. O'sha joyda yuqmaydi. Ya'ni o'ziniki o'zida bir-birini nima qilib yuboradi. Endi bu joyda ham xuddi shunday. To'g'ri shifosi ichida, to'g'ri yo'l turibdi. Ruh bor tanada. Hamma narsani aytilyapti. Bu yoqdan tashqi tarafdan borib, jon ko'tarib 2 soatlab, 3 soatlab ham aytaman. Raskop gap qilib 2-3 marta qani ona boshingizdagi anaqani olib tashladik, nima ha mana shu yerda qora turibdi, yo'q ketmayapti, yana ishlaganda ha endi biroz ketdi, mana bu yog'imda bor o'sha qora, ha bu yog'imda bor, ha qilib bo'lgandan keyin shu o'zi foyda qilami yo'qmi deydi. Qarangda nima deb jon kut, men odamlarga palon pulga qilaman raskopkani, tekin olib o'ltiribdilar, o'shaning uchun ham qilgim kelmaydi, chunki tekinda birinchidan tekin, birinchidan o'zini farzandi o'zinikidan. Ha, ovoz past chunki nima yana o'chirishim kerak bo'ladi. Boya sherda gapirayotgan, yo'lbarsi gapirayotganda pasayib ketdim. Nimani oldim? Mikrofonni uzib oldimda, yaqin turib gapiryapman. Ana shunday qilib tayyor hidoyat yo'li turibdi. Hidoyat yo'lini onamga masalan men orqali ham ko'rsatyapti. Xudo, mana mana shu joriyap bitta yo'l beryapman senga. Yoningda turibdi mana, yoningdagi domda. Har kun kelib naushnikda yaxshi. Har kun kelib sizga aytib ber, senga yuborib turibman shuni. Shundan foydalanmayapsan, jo'rab yotibdi aytganini qilmayapsan, yana zalolat ketyapsan. Bu seriallar nimaga? Serial o'sha o'lchamdagi onga tortadi bizni. Aynan qaynona er boshdan sudrayotgan, o'qiyotgan bu o'sha o'lchamni ichiga, o'sha ongni ichiga tushib qolasiz. Agar o'sha serialni o'shanday ko'rib tursangiz. Agar o'shani o'rniga bir chiroyli bir oyatni o'qiyapsizmi, yo xudo bilan bog'lanib sevgi nima qilyapsizmi, yo bir ezoterik bilimlar olib ruhni rivojlantiryapsizmi, bo'ldi, avtomatik o'lchamga ulanasiz. Bu o'lchamga bo'lsa, bu o'lcham yo'lda turibdi odamda, har kun to'g'risida turibdi, lekin odamni o'zi tanlaydi. Yo hidoyat yo'lini, yo zalolat yo'lini. Ana shu narsani aytyapti va buni bittagina mani onam yo'q serial misolda emas, butun hayotingizdagi hamma misolga qo'ysangiz bo'ladi. Ochaverasiz, ichidan ochaverasiz. Buni davomi har qanday, aytdimki, endi Masrupam aytganday, xuddiki Qur'on bugun nozil qilingani biz zamonga, ha? Endi bizni zamonga nozil qilinganligi ham mayli, xuddiki har bir insondagi har bir vaziyat uchun nozil qilinganda ham deb tushunasiz-da. Mana shuni ichidan, mana shu Rayhonning onasi bilan bo'lgan voqea uchun deb yozilmagan, lekin men shuni ichidan onam bilan menda bo'layotgan vaziyatlarga bir shifo topyapman-da. O'ziniki o'sha kasallikni ichida shifosi o'zida, dardi ichida. Yana bir xil nimalar bor-ku, agar deydi shu narsaga deydi shu narsasini o'zini qo'ysang deydi o'sha joyda shifo bo'ladi deydi. Yaralarda aytaman, giyohlar qichitqi yo'q, o'zi qichitqi yo'q, o't. Lekin uni ham bir narsasiga anov qilsangiz, o'sha qichitqi o't davo deb aytadi. Bir kinolardan nima edi? Eliza va uning oqqush ukalari degan kinodan, qichitqi yo'q, o'tdan laylak bo'lib qolgan ukalariga nima to'qiydi-ku, kiyim to'qiydi. Oxiridagi bitta laylakka o't yetmay ulgura olmay qoladi. O'sha bola tunda bola bo'ladi, kunduz kuni laylakligicha qoladi. Ikkita qanotiga yetmay qoladi. Qichitqi o'tni sehri. Uni qichitqi bundoq-bundoq deb qarang. Lekin u o'sha o'tda ilohiyotdan
duh bor, ruh bor o'sha o'tda ham. U o't bir informatsiyani shifoni olib kelganda, shuning uchun ham Ibn Sino o'tlar bilan gaplashganda bilgan, o'tlar aytgan, "Men bu kasallikka davoman. Men bu kasallikka davoman." Shunaqa qobiliyat berilganki, Ibn Sino bir kristalmi, kamalakmi, indigomi, nur bolami shundoqqa nur bola desagan bo'ladi-da, yakkam dukkam tug'ilgan deb aytdim-ku. Ibn Sino ham nur bola bo'lgan. O'shaning uchun ham giyohlar uni ongi vibratsiyasi o'ta yuqori bir nur o'lchami chastotasi shu Ibn Sino energiyasi. Aynan uni vibratsiyasida o'qiy oladi o'tlarni gapini. Qimirlashi, gapirishi. Yo'q, mani hali uzmay tur. Men yana qancha durdan keyin yetilamanda men bu kasalga davom bilaman deydi. O'sha o'tga tegmagan. Keyin mana men yetilib bo'ldim. Mani olib o'sha kasalga shifo qilib ishlatsang bo'ladi. Har bir o't rayhon gul bo'lsa, ana o'shanda ham bitta shifo bor. Atirgulda mana atir qilinadi, boshqa qilinadi. Chinni gul deysiz, namatak yoki nilufar. Nilufar nega botqoqda o'sadi? Hammasida bitta nima bor? Mana bugun Yapon bog'ida sakura mana suv bo'yida sakura daraxtlari o'sadi va sakura gullagan paytida yaponlar choy marosimi o'tkazadi. Nega sakura gullaganda choy marosimi o'tkazadi? Yaponiyani sufizmida, filosofiyasida sakurani gullashi bilan bog'liq ilohiyotdagi ochiladigan bir energiya chastota nimasidir narsalar bor. Shuning uchun ham ular bejizga o'sha urfda qilmaydi. Bizga ham Navruz, nima gullar shim bilan sumalak qilishimiz hammasida sufizm, sumalakda ham dunyo sufizm bor. Bodom gullaydi. Yo eng birinchi sariq gul moychechak ochiladi. Ya'ni bahor tabiat so'zga kiradi, tilga kirishni boshlaydi. O'shaning uchun ham agar bu oyatlardan siz o'zingizga tegishligini olsangiz, trillionta inson bo'lsa, trillionta insonga misol bo'ladigan 16-chi oyatda ham misol chiqadi. 15-chi oyatda ham hammasidan topasiz. Bora-bora Qur'onni shunday qo'lingizga olganingizda, shu 5 qatorni ichida o'zingizni bir tushgan vaziyatingizdagi holatingizga shunday sizni ro'ya qilib qo'yadi Qur'on. Oyna qilib qo'yadi. Mana menda yozilgan o'zingni o'qi deydi. 17-chi oyat. Ular bamisoli bir olov yoqqan kimsa yo'lovchilarga o'xshaydilar. Olov uning atrofini yoritganida Alloh bexos nurlarini ketkazib, ularni zulmatlar ichida hech narsani ko'ra olmaydigan holda qoldirgani kabidir o'sha insonlar deyapti. Qarang, ular aynan o'sha iymon keltirganlarni mazax qiluvchilar, hidoyat yo'li turib zalolat yo'liga ketuvchilar deyapti. Ular bamisoli bir olov yoqqan kimsa yo'lovchiga o'xshaydilar. Olov uning atrofini yoritganida Alloh bexos nurlarini ketkazib, ularni zulmatlar ichra hech narsani ko'ra olmaydigan holda qoldirgani kabidir deyapti. Shuni uchdan qarang, bu o'sha asrdagi tilga xos qilib bergani uchun bizga biroz tushunarsiz deb biladi. Bugungi kunda oddiy soddagina maydagina chaynab tushuntirib qo'y bo'ldi deb aytadi-ku. Endi shunday qarab buni diqqat bilan o'qisangiz, buni bugungi kundagi oddiygina soddagina gap bilan shunday ta'riflab aytib berasiz. Masalan, qarang. Olov yoqdim, o'sha joyda nur bo'ldi. Bu joyda izabilim aytsa masalan, mana increase bir misol, demak, muqaddas bugun kecha shu nima misolda olib kelganda 2020 yildan mani bir ikkita tanishlarim dugonalim Increase firma bor ekan, anaqa o'shanga 100 dollardan tashlab tursang, nima bo'lay ekan? 6 oyda yig'ilar ekanda birdaniga Yevropaga yo bo'lmasa boshqa mamlakatlarga aylantirib kelar ekan sani. U bu deyapti-da birdan qarayapti-da nur, ha? Mana Qur'onda aytilganda bir misol, shu misol keldi, demak ilohiyot patokdan keldi, shu shunga tushadi. Nur xuddiki, demak oz ekan, zato chet elga boraman, unga boraman, bunga boraman, qarabsizki o'sha joyga 600 yoki qanchadir 1000 mi pul ketdi, 6 oydami 300 dan tashlasa nima bilaman, o'sha pulingiz tikdingiz-a, lo'p bitdi-da koronavirus bo'ldi-da hamma joyda to'xtatildi. Inkuriz ham to'xtadi, maktablar yopildi, ishxonalar hamma joy yopildi-da, ana endi bu mana bunday qilib o'tirdi. Endi nima qilaman? Endi joyga shuncha pul ketdi. Ketdi, o'shanga chopib ketdi-da. Mana Abba degan bitta kompaniya, Abba degan kompaniya rosa meni ham boshimni qotirishdi. Orada bir bordim, 2 yil oldin. Nima virus bo'lishdan oldin edi.
bunga dedi, o'shanda ham 10 ming dollar pul turib, nima bankda bor edi. Bunga dedi 10 mingini tiksangiz dedi. Bu yerda man o'sha boshlig'iman, nimaman dedi. Shu yerda ochgan bizni boshlig'imiz dedi, bo'ttala dedi, man ularni o'ng qo'llariman dedi. 10 mingni tiksangiz oydan buncha olasiz, buncha olasiz, buncha olasiz. Men shunday aytdi. Endi yonida bitta ayol ham turibdi, u ham ishlayotgan, u bunday qilasiz, bunday qilasiz, keyin man shunday o'tirdimda, manga qarang dedim, siz ma'lumotingiz qanaqa dedim. Ma'lumotim shunaqa dedi. A sizchi desam, man shu marketda anundoqqa katta magazinlar qilganman, o'sha biznesmani o'sha yerda 3 xil biznesimni ish yuritaman dedi. Yo'q, siz manga daromadingizni ko'rsating, mana shu Abba kompaniyasidan qilgan daromadingizni ko'rsating deyapman-da. Bu endi o'sha joyda ketyapti deyapti. Mana dugonam aytganda, tanishimni ham olib kelsang, senga shuncha foyda bo'ladi, ha? Tanishimda 10 ming qo'ygan nimasi bor, bir tanishim bor. Endi mana nimadir qilay deb yuruvdim. Keyin aytdim, siz dedim, boshlig'ingizni familiyasi nima dedim. Ha, boshlig'imiz anaqa. Internet tarmoqlarida bormi? Ha, mana internet nimada Antaliyalarda anaqa o'tkazdik, u o'tkazdik. Antaliyani narsalarini olib qarasam, u jonivor boshlig'i Instagram deyam. Bittagina 3 yil, 4 yil oldingi chislosini qarang. Bitta video qo'ygan 2014 yil Abba kompaniyasi. Undan keyin Abba kompaniyasi 2019 20 yilda bo'layotgan gap bo'lsa, oradagi 6 yillik daromad qani deyapman? 6 yilda o'tkazilgan tadbirlar qani? Nimalar qildi bu Abba kompaniyasi deyapman-da. Antaliyada unday bo'lgan bo'lsa, o'tkazgan bo'lsa, masalan, uni unday qilgan bo'lsa deyapman-da. Keyin ha, ular mana yaqinda hozir Antaliyaga, yo, menga u narsa qiziq emas. Menga daromadim ko'rsatib turadimi? Oyma oy shuncha ko'tarilsa shuncha shuncha, san uyni bunday qilib olsang bo'ladi, moshinani bunday qilib olsang bo'ladi-da. O'sha joyda 3-4 ming ketdi. Keyin mana o'zimmi, aynan Qashqadaryodagi bir qarindoshimiz, opa, mana bu bunga bunday qilsangiz 20 millionni qo'ydim. Har oy 150 dan mazza qilib olib yotdim man u bu dedi. Keyin man Abbadan oldingi bu gapda uni ham nimalarini, hammalarini nimasini ko'rdim. Ko'rsam bir energetik bir tarmoq, chet eldagi bir odam u yerda bunday o'tkazayapman, amerikanski marketing, Setvi kompaniya dedi. Setvi deb bilasiz, Faberlic'ga o'xshagan, Ariflame'ga o'xshagan shundoqqa. Keyin ammamga tashladim, amma mana shu kompaniyani bitta tekshirib bera olasizmi? Mundoq qaratib, bu kompaniyani hech qanaqa nimasi yo'q dedi. A bu nima dedim. Keyin qarindoshimizga telefon qildimda, menga qara, tez pulingni ol hozir dedim. Buni oxiri ham boshi ham yo'q mashinistva dedimda. Ha, nima deyapsiz, odamlar bo'ldi. Ko'p odamlarni jalb qilish uchun birinchi kirganlarga pulni qanchalardir qo'yadida, qaytarib beradi. U endi shuncha oldim deb bosib keladi odamni. Bosib, ya'ni nur, mana hozir shu yerda Qur'onda aytilayotganidek, qarang, ular bamisoli bir olov yoqqan kimsa yo'lovchiga o'xshaydilar. Yo'lovchi yangi bitta kompaniya ochildi, butun odamlarga u bo'lyapti, bu bo'lyapti deyapti-da. Qarang, Qur'onni nechinchi asrda kelgan narsa, bugungi kun sivilizatsiya, internet tarmog'idagi bizneslargadagi holatlarni topyapmiz buni ichidan. Kuchini ko'ryapsizmi? Chunki ilohiyda, ilohiy narsalarda bu ilohiyot ki har qanday zamonga tushaveradi. Chunki zamon o'zgargani bilan insonlardagi adashish, o'sha hislar mana shunaqa bo'lib qolaveradi. Qur'on ilohiyot buni biladi. Endi shunaqa deb tez ol pulingni, uqil buqil deyapman. Nima deyapsiz, opa, u bu. Orada bola ham jim bo'lib ketdi, boshqa ham bo'lib ketdi. Qilsam, telefon qilsam olmaydi, yozsam olmaydi. Ma nima bo'ldi saniki, oradan 6 oymi qancha? Keyin singlisiga aytdim, nimaga dedim, javob bermayapti. O'zi tinch bilsam, ehe, Rayhon opa, mazasi qochgan, 20 million ketdi, uxlab dedi. O'z-o'zidan kompaniya yopildi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Yo'q, shu bilan shu jiyanimiz qaytib chiqmadi. Endi Qur'ondagi 17-chi oyatda mana shu misolimdan keyin yana bir o'qiymiz. Qarang, ular bamisoli bir olov yoqqan kimsa yo'lovchilarga o'xshaydilar. Olov uning atrofini yoritganida Alloh bexos nurlarini ketkazib, ya'ni birdan yopib kompaniyani ularning zulmatlar ichra hech narsani ko'rolmaydigan holda qoldirgani kabidir deyapti. Ha, san mana bu yerda ruh ochadigan ishlaring turibdi, missiyang turibdi, san ruhing ko'tarib
ilohiyotdan pastga olib tushgan bir gening bor. Odamlarga qiladigan xizmating bor, koinotga qiladigan xizmating bor. Shuncha narsang turibdi-yu, o'zingni mana bu yolg'ondakam olovga qarab uryapsan, deyapti-da. Olovga qarab uryapsan, shuni ichiga kirding nur deb aldanganlar, Amerikaga ketayotganlar xuddi nur bo'ldiki, ketdi nur ichiga, lekin o'sha joyda Allohni nimasidan nima g'azabdan qo'rqing degani yolg'ondakam anaqalarga ishonmang deganda, o'sha joyda san yer nimasiga ulanding, men hamma joyda borman. Hozir ichimda bor Xudo. Mana bu yog'imda bor, bu yog'imda bor, oldimda bor, yuzimda bor, sizda bor. Hamma joyda bor-da, hamma joyda bor. Lekin unutib qo'yib, hey, ketdi Amerikaga, ketdi Abba kompaniyasiga, amerikanskiy ochilgan kompaniya bor pulingni tik. Chet eldan erkaklar yozyapti, asalim jonim, men seni sevaman, senga sovg'alar jo'natyapman. Sevgi de nur da keldi. Mana senga 800 dollar, 500 dollar, 300 dollar jo'nat. U yoqda negr bola Afrikada Mercedes Benz olib minsin, 2021 markani Mercedes'i, bu yoqda qiqillab ustingizdan kulsin, O'rta Osiyoni ayollari lo'xda. Chunki o'zimizni o'zbek erkaklari bo'lmaydi, chet elliklar boshqacha. O'zimizda yonimizda Xudo turibdi, o'zimizni erkagimizni ichida Xudo turibdi. Yo'q, chet eldagi jonim deyapti, aşkım, sevgim, her şey yapacağım sana, hamma narsa qilib beraman deyapti. Böyle ketdi ayollar, tillasini sotadi, manga sovg'a jo'natibdi da, u da bu da. O'sha kuni aytib berdim sizga, shunaqa bo'lgan 5 ta sluchini aytib berdim. Ana keyin esimga tushib qoldi, sinima bir dugonasi keluvdi Buxorodan. Mana aytdim, ana shundaylar bo'lib, hozir asabim ana ko'tarilib ketdi, o'zimga kelib olay desam, nima bo'ldi dedi dugonasi. Shunday shunday bo'lib, 5 ta xotin bilan ishladim. Mercedes olib minyapti Afrikada, aldanib xotinlarning pulidan dedim. Man dedim, bizani O'rta Osiyoni ayollardan pul olma, bizada yo'q, 2-3 million, ya'ni 200-300 dollar bo'ladi. U desam, ha, mamlakatdagi ayollari 2-300 dollar, 800 ming jo'natyapti menga. Mana Mercedes olib mindim deb ustimizdan kulib yotibdi bizani. Desam, Rayhon opa dedi, Buxorolik dugonasi sinimi, 308 gapirasizmi dedi. A o'tgan yili o'zimizni tanishimizdan dedi, Matiz olaman deb 3000 dollar yig'ib qo'ygan ekan dedi. Bu yoqdan bitta chet ellik birov bilan sevishib qolib, sovg'a salom jo'natdim desa 3000 dollarda o'tkazib yuboribdi dedi. 300 million. Nima dedi? Odam ayolam shunchalik sovg'aga o'ch bo'lasanmi? Sen o'sha jo'natayotgan sovg'asini, yashigini, tapichkasini, yuborayotgan narsalarni bir hisoblab bo'lsa bir 200-300 dollar emas, lekin ular rasm, yana haqiqatda ham jo'natmayapti. Nimaga bu darajada uxlagan onglar, rivojlanmagan o'ta lo'xmiz. Tupizmda 3000 dollar ham jo'natasanmi? Ana dedi, isitmas chiqib, ota ham kasal, ona ham kasal, u xotin ana shunday qilib o'libdi deydi. Ko'ryapsizmi? O'zimizni yonimizda turibdi Xudo, o'zimizni erimiz, o'zimizni aka-ukalarimiz, o'zimizni otamiz. Yoningizda ajrashgan eringiz bo'lsa, yoki yana hayotimizni qilaylik bir narsa desa, o'shaginani yelkasidan itarmang. Oching uni ichida Xudoni, oching o'zingiz. Sevgi bering. Nimaga jonim, asalim, nima gaplar aytay yana sizga? Men o'sha qilgan o'zimni noto'g'ri ishlarimni to'g'rilayapman. Ya'ni o'zimizni o'zimni erimga nisbatan past nazarda qaraganlarim. Endi ruhim uyg'onib, men yonimdagi turgan Xudoni itarib tashlab, mana bunday qilganlarimni, ey qizlar, endi ko'zimiz ochilsin, yonimizda Xudo turibdi. Yonimizda, ichimizda turibdi. Uni boshqa joydan qidirish kerak emas, faqat unda ko'rish kerak, uni ochish kerak deb, shuning uchun guruhda sevgilarim, jonim, asalim deb o'sha nimalarni to'g'irlash bilan, ya'ni boshqa o'shaning uchun endi yig'ishtirish kerak yolg'ondakam soxta mashinist va soxta hislarga. Bo'ldi, qachongacha 500 o'zingiz maza qilib yeb ichib kiyadigan pulingizni, hey, hali bir ko'rmagan, videoda ko'rib uchrashmagan, 100% nimaga kirmagan odamingizga qanday qilib 3000 dollar jo'natasiz, 800 dollar qanday qilib jo'natasiz? Mana Qur'onda aytib o'tibdi, qaysi misol to'g'ri kelmaydi? Ayting qani, Abba kompaniyasi, Amerikada kompaniya, Amerika ketdik, zo'r yashaymiz deb, nur deb ketyapti-da, mana o'sha joyga tushganda Xudo shunday olib qo'yyapti-da, endi ochilar ko'zing. Endi mani tanirsan. Qachon sani ko'zing ochiladi?
so'qir ko'z bilan yurasan. Ochil ey inson deydi o'shanda ham. O'sha erini sher g'ajigan bo'lsa, mana bu xotin ochilish kerak, bachalarimni bo'ldi, o'sha joydan qayt. Demak, Amerikada ham senga hech qanday bir ana o'qib qo'ygan joy yo'q. Qarang, nima deyapti davomida. Ularni zulmatlar ichida hech narsani ko'ra olmaydigan holda qoldirgani kabidir. Bo'ldi, zulmatga tushib bo'ldi. 3000 dollar. Ketdi, uxladi, aminonlar kabi. 800 dollar ketdi. Yo bo'lmasa Abba kompaniyasiga 20 million, 30 million tiqib yubordi. Yo bo'lmasa nima deydi? Meksikadan Amerikaga o'tib ketaman dedi. Mana ko'rdingiz 17-chi oyatda o'ziga qancha hayotimizdagi misollar tushib yotibdi. Bu aynan buni o'qib shunday ekan deb shundayligicha bu Qur'onni shuning uchun ham yolg'onda ham o'qish kerak emas-da. Buni anu yeb, chaynab, mag'zini shimib, ta'mini olib, ha, ta'mi bunday ekan-da deyish kerak. Va uni aynan nimaga, nimani aytgan, nimalar bor buning ichida deb bunda bunday qarash kerak. Bu yolg'onda ham o'qib ketish bo'lmaydi. Hozir masalan, bir haftaning ichida 10 bet, 20 betini ham o'qishimiz kerak. U ko'rsavotda o'qish kimga kerak? Cho'qiganda yo bir ma'nosini bormasdan qilmasdan mana inkluzam ketdi. Ana endi o'sha inkluzdan ham haligacha menga yozishadi. Ranipa bir retrit qiladigan bo'lsangiz, mana shu nimaga inkluz bilan qiling. Mana shu yerda 2000 dollar pulim bor, 1000 dollar pulim bor. Masalan, qizlarga o'shanaqalar berilsa, masalan, qizlar menga pulni bersa, inkluzdagi pulimni ularga o'tkazaman. Shunday qilsak bo'ladimi deb aytayapti-da, men hali inkluzni boshimdan kechirib ko'rmaganman. Boshimdan kechirmagan narsaga men retritga olib ketadigan ayollarning pulini men hayotda chirt-pirt qila olmayman. Chunki inkluz meni hali tajribamdan o'tmagan. Tajribalardan o'tayotganlar bor mana u Yevropaga, boshqa joyga, lekin ularda o'tgan tajriba menda emas. Men boshqa odamlarni hayotini unaqa narsaga qo'ya olmayman. Bu bir. Ikkinchidan, inkluz programmalarda bizlar retrit programmalar to'g'ri kelmaydi. Ularniki faqat kemada va ularni dasturi bo'yicha yurish kerak bo'ladi. Shaharga, orolga, yo'birjin narsaga chiqqanga. O'shaning uchun ham retritga faqat master ishlaydi programma, boshqa hech kimga to'g'ri kelmaydi. Inkluzga ham boshqa narsa. Inkluzga borganingizdagi o'sish bilan retritni orasida yer bilan osmoncha farqi bor. Faqatgina borib, qaqqayib, imoratlarni, nimalarni ko'rib kelasiz, lekin u yerdagi simvol, belgi, yo shaharning holatlari va u yerda duh bilan, ruh bilan bog'lanish degan narsalar yo'q. Prosta tak shundaygina aylanib kelasiz bo'ldi. A retrit sizni 5 yil, 10 yilga sakratib o'tkazib yuboradi. Bu ruhni o'tkazdiradi. 3ta zinapoyadan birdan sakrab o'tasiz, 6ta zinapoyadan birdan sakrab o'tasiz. Shuning uchun retritda programmasi bor, praktikasi bor, initsiatsiya bor, meditatsiyalari bor. Umuman bu boshqa narsa. Shuning uchun ham odamlar yana o'zini foyda ongini qo'yadi. Men shu yerdan pulimni olib olsam, shu retritni shu yerda qilsa. Ko'rdingizmi? Bu yerda foyda ongi bor. Endi boshqalarni ham o'sha o'zidagi adashganlik yo bo'lmasa o'zidagi nima o'ylamay qilingan narsaga boshqani tortish kerak emas. Boshqani ham karmasiga bu narsani tiqish kerak emas. O'zingiznikini tozalab oling, o'zingiznikini ishlab oling, keyin ishlang, boshqalarnikini qo'yib, boshqalarni ham nimani tortish kerak emas. Shuning uchun ham chet elga borgan odamlar bilan men boraman. Qachonki mandan oldin borib kelib yurgan, Dubayga borganimda ham birinchi aynan mandan oldin dekabrda borib kelgan ona bola qo'shnimni chaqirib, uyimda mehmon qilib, qancha ketadi? Unga turar joy qancha ketadi? Mehmonxonalar qanaqa? Xalq qanaqa? U yerda siyosat tuzum qanaqa? Dubay haqida bir paytlaman qanaqa gaplarni eshitganman, o'sha ongim bor edi. Borib kelgandan keyin butunlay ularda borib kelgan. Chunki men cheriz-cheriz tanishmas, o'zim ko'rib bilib yurgan tanishlarimni chaqirdim, chunki ularni men taniyman. Ular meni aldamaydi. buncha degandan keyin aynan o'shalarga ham yordam berib, biletlarini ham olib berib, keyin berasa pulini. Lekin sizlar menga kerak. Men borib kelib, u yerda nonini yegan, tuzini ichgan va o'sha joyga bo'lib kelgan odam bilan ketaman. O'shalarni ham biletlarini olib berib, olib borib mana o'tgan yil bu yil qolgan qutganlarni uzishdi, biletini berganimni. Lekin men bilgan odamlar bilan kelib, shu oldim. Birinchi ketishdi, shunday tushirishdi 3000 dollarga. 4000 dollarga tushirgan bitta kompaniya bilan bo'lib, haligacha anu kungacha yig'lab yurishdi, ololmadik, shuncha pulim ketdi, uncha pulim ketdi. Endi ular
aldanib bir narsa deyildik. Endi aytyaptik, safarida bizani har birimizni 100 dollardan olib bordi, 305 dollardan borar ekan deyapti-da. A endi informatsiya yig'asizmi? Birinchi informatsiya yig'ing. Kim borib kelgan o'sha joyga? Borib kelgan odam chet elni ko'rgan, pasportini ko'rgan, nimasini ko'rgan anondan keyin. A 2 marta borib kelgandan keyin 2 marta, ha, 2 marta borib kelib 2,5 3 oy yashab, keyin men o'sha joyda mo'ljallab keldim. Mart oydagi Dubai rezidentim uchun man dedim mana metroni biqinidagi dedim Mercury oteldan dedim nima olaman kelaman retritga shu yoqqa dedim i birinchidan metroga yaqin joy ekonom qiladi pullarimiz dedim har xil odam kelishi mumkin puli kam puli ko'p undan keyin dedim mehmonxonani ichi komfort apartment apartment ya'ni kvartiraga o'xshagan ichlari uslugalari hamma narsa ovqatlari bo'p shimzu shunday chiqasiz metroga kirasiz hali uy Burj Khalifa hali Lamer Beach u yoqqa bu yoqqa hamma joy o'shaning uchun ham men chet el davlatlariga hozir borsam hozirgi ongimda men retreat uchun joylarni mo'ljallab kelaman va hozir ongim tayyor Amerika uchun masalan retreat qilishga lekin Amerika hammaga viza bermaydi. Hatto mani o'zimga ham pod vopros vizasi. O'shaning uchun lekin Amerikada manda masalan bir oylik, bir yillik retreat qilish uchun joylar tappa tayyor. Vibratsiyasi super duper. 4-ta 5 ta shtatda bugun. Lekin unga hali bizni vibratsiyamiz tayyor emas. Odamlarga bermay hali Schengen Yevropaga chiqa olmaymiz. Malayziya, Singapur, Balilar bu bez viza. Shunda aeroportda o'z urib beradi. Hindiston hozir biroz qiyin bo'lgan. Turkiya VIP masalan, Alanya, Kemerlar u yaxshi joylar masalan, bemalol Maldivlar, bemalol Dubai. Dubai degan vizasi 80 dollar masalan. Shunday berasiz, u tur firmani o'zi qilib beradi. Bu ham nima emas. Lekin Yevropa, Amerika, Avstraliya uju bu yog'i, Yaponiya bu yog'i uylanib qilinadigan vibratsiya yetish kerak uning uchun. Shuning uchun ham mana Qur'onda ko'rib o'qidik, o'zingiz eshitdingiz mana siz ham 17 oyatni o'qingda qani sizni potokingizga ruhingiz nimalarni eslatib beradi qanday voqealarni qanday holatlarni eslaydi o'shani topasiz ana shundagina individual ochilish bo'ladi o'zingizda ham i arab tilida bilmasangiz ham qur'onni o'zbekchadagi tarjimasini o'qib butunlay duxovniy o'sasiz va bu ham bu joyda bu ham bu joyda deb mana Qur'onni ichidan ezoterikani topib o'tiribmiz. Qur'onni ichidan bugungi 21 asrda topib o'tiribmiz. O'zi nechinchi asrda kelgan? Lekin insondagi vaziyatlar, hayotiy narsalar shunaqa yashalib kelaveradi. Faqatgina zamonlar, vaqtlar almashadi, bo'ldi. O'shaning uchun ham bundagi gaplar har qanday zamonga to'g'ri tushadi. Chunki odamzod baribir adashadi. Odamzod baribir to'g'ri yo'l tutib, chunki uni qonida shayton borda u odam bilan omonni havoni adashtirgan bu o'sha baribir kelaveradi kelaveradi yana o'zi nur turibdi xudo turibdi to'g'ri hidoyat yo'l turibdi yo'q baribir qilaveradi baribir chunki kimdir bitta darsdan saboq oladi kimdir 10 ta darsdan ham saboq olmaydi qizlar 18 oyatga kelib tugatib turamiz bugun chunki nimam kam bo'ldi zaryadga qizil bo'lib ketdi judayam o'ta qiralashib ketdi ushlab qolay darsni deyapmanda ular kar soqov va ko'rdirlar bas ular zinhor hidoyatga qaytmaganlar 18 oyat ikki qator mana qarang hozirgi aytganim shumi ular ko'r soqovdirlar deyaptida endi meksika orqali amerikaga o'taman degan oiladagi ayoldan so'rang gapira oladimi ana shunday turadi shok bo'lib turadi ana shunday turadi nimaga shunday qilding bormasang ham bo'lardiku nima sababdan uyingni sotding moshinangni sotib shunday qilib ketding gapirolmaydi soqov ana shunday bo'lib turadi yo bo'lmasa nega inkruizga shuncha odam olib borib yozdirdingda shuncha puli ketdida haligacha anavi qilding nimaga shu ishni qilding desa shunday qilib o'tiradi nima uchun 20 million pulingni ana abba kompaniyasiga tikding 10 ming dollar bordi bu yoqqa tikding yopilib ketdi nima uchun shuni qilding kimdan so'rab qilding yo bo'lmasa qanday ishonding nimani ko'rding ana shunday qilib o'tiradi 18 oyatga qarayasiz o'sha joyda ular kar soqov va ko'rdirlar bas ular zinhor hidoyatga qaytmaganlar ko'rdingizmi endi o'shanday bo'lgan paytda qarang tushganmanda o'rtada u sportivka mojarosi bilan qaynukamga
bu xotinga. Endi o'shanda ko'zim charaqlab ochildi. Endi meni hech qaysi alda olmaydi. Dubayda ham plastikimni olmoqchi bo'ldi bir bolacha. Shaqqillatib shortiklarigacha cho'ntagimga tiqdim. Mana aytdim, hozir dedim. Joyda politsiya chaqiraman. Davay tez dedim, plastik chiqar dedim. Kimni sen ahmoq qilmoqchisan? Chunki biz Turkiyada yedik-da, akam, yangam, men uchalamiz. Akamni urib 15 ming dollar pulini lira pirasigacha, turk pullarigacha o'zbek bolalar, qizlar kelishib, bular doktorga kelgan ekga, bularda pul ko'p dedi-da, ana shunday qilib oldi. Bo'ldi, bitta saboq bo'ldi. Akamga ham bitta saboq. Agar yana chet elga ketadigan bo'lsa, otamni, ukamni gaplarini qilmasa, pulni nalichka olib ketma. Pulni plastikka tashlab ket. Chet elga ketyapsan, buncha pulni anov qilma. Ulgurolmay, jim bo'ling, gapirmay, o'qilmay, buqilmay. Nima bo'ldi? Sharaqlatib yedi ko'zidan nima bilan, bakal bilan urdilar-da, qaramaska kiyib kirib bolalar Turkiyada 2018-yil iyun oyida bo'lgan voqea. Oldi ket. Kör da. Kör, kar, aytildi. Ey, shuncha aytyapti uka. Aka, plastika tashlang puldi. Shundaylikcha olib ketmaydi desa. Kar, eshitmaydi. Qur'onda nima deyapti 18-chi? Ular kar. Ular soqov. Kör ular. Eshitmaydi ham, ko'rmaydi ham, gapinga kirmaydi ham deyapti-da. Kim aytyapti? Bizga aytyaptimi? Bizga aytyapti. Endi 2018-yil shuni yedikmi? Men ham bordimmi? Xuddi o'sha voqeani esladim Dubayda. O'tgan yil iyunda. Bizani aylantirib yurgan gid bolachani chaqirdim, mana shu joyga olib kel, desam, keldi. Men biror narsa yesam qilib berayman. Qorning qanday? Endi o'zimizni bir Tojikistondan borgan bola rahmim keldi. Ha, opa dedi, anaqa mayli dedi, tuxum bilan nima qilib bersangiz. Eshik ochiq, xona zalam ochiq. Oshxonaga o'tdi. Men qovrayapman shunda keldida menga nima deyapti? Maydim atrizdan sepsam, u ana magazinda oluvdi. Chunki biz ham magazinlarga olib yuribdi, atrog'anim men biladi. Ha, ha, o'sha shkafda deyapman-da. Shunday qilyapman-da. Bu shkafda men sumkam turibdi. Reski, qarang-da, patokdandir bu ham. Kimat unda plastikim bor. Nuq men plastikimni tiqib, o'shanda bir hozir aytaman, 7000 dollar plastikimda pul bor edi. Tiqaversam kodini teramasam shunday kelib o'tirardi-da, shunday kelib urardi, shunday qarardim. Keyin nariyaqa qarardi. Keyin qo'limni bunday qilardim, kodimni kodda terardim-da. Avtomatik his qilaman. His qilaman chunki begana uni tanimayman. U bitta gid bola. Ana qo'shnilarim topib bergan gid bola. Uni bilmayman qandayligini. Nega ishonishim kerak unga? Qo'limni bunday qilib kodda teraman, plastikda tiqayotganda. Kodni ham ko'ra olmadi, boshqa ham qila olmadi. Endi tez tuxumni tashlab keldimda zalga o'tirib yedik deb urib o'zimni xonaga kirdimda shkafdan shunday sumkamni ochib pasportim orasida turdi nimasida kilyonkasi shunday pasportni ochsam plastik yo'qda ajab bo'libdi dedim o'zimga o'zim battar bo'l dedim ichingda ruh aytib o'ltiribdi ruhdan kelib o'ltiribdi qalbing aytib o'ltiribdi ishonma ishonma xonani ish ochib atirini sepay deb kiryapti. Nega atirdi? Mani uzatgani keldi bu. Qani qancha paytda tuxumni pishirib olguncha men plastikini olib ulguramanmi? Degan fikr. Qarang-da. Parallellik ishlayotman. Masrofa parallellik kodi esizdami? Universal prof parallel ketyapti-da. Ani o'g'irlayapti. Men o'sha o'g'irlayotgan hissini barobar his qilyapman-da. Taq-taq shunday bordim, kelmayaptim. Shunday chiqdimda plastikim yo'q dedim. Tuxum yeb turdi. U hayron bo'lib qaradi. Ko'zlaridan bir spokoynida хорошо я смотрю почему нет у меня пластик нету пропала дедим а что дедим кем у ёрда севинч бор самарканда бахырдым кимдир ёгын мал пластиким дедим тутуп кетти менге чыгып мен нөлмен 3000 доллар пулум калган ошончида бир канчадыр дирхамларым бар агар оша пластик ё мен тамам болдум мен айттым хозир дедим яна акам менен болгон окуя эсимге түштү чүнки дарсымды алганманда эшиктин хаммасын ёптым yani eshiklarni yopdim, darvoza ham knopkali. Manda dedim, kalit mana dedim. Eshiklarni yopdim dedim, hammasini dedim, hozir politsiyani chaqiraman dedim. Ana shu yerda men plastikim topiladi dedim. Lekin dedim, kim olgan bo'lsa ham shunday yomon qilaman dedim. Mani vizam bor, men nelegal emasman dedim. Tiqaman dedim, 30 ming dollar jarimasi bor ekan Dubayda o'g'irlik qilganga. Yana nima ekan, barmog'ini kesa ekan Dubayda.
bitta uyg'urlik qilsa bir barmoq, ikkita bo'lsa ikkita. Agar ko'pingiz mana bu yerdan o'shancha uyg'urlikdan qo'rqar ekan odamlar Dubayda. Qarangda, pasportlar bir narsada yotsa ham, agar hind pin bir narsada bilmasa, kameralar joylatib, uncha-muncha odam olmay ekan, sumkalar, nimalar. Lekin bu jarayon bo'lyaptimi? Keyin men o'sha joyda shunday mana aytdim, nima sevinchdi oldim, yugurib kirib ketdim, sabab sevinch dedim. Hozir mana shu oldi dedim. Shu oldi plastikini. Chunki shu kirib atir sepib chiqdi. Atirimni so'radi. Men buni tuxum pishirib berib qo'ydim dedim. Shundan boshqa hech kim olmaydi. Hozir men bunt ko'taraman, shantajlik qilaman. Dedim, sen o'zingga olmaysan. Sen bolan kiruvdi, sen oluvding, u bu demas, sen ana qil. Ha, deb qo'yib qoldi u. Keyin shunday o'tdimda, keyin aytdim, baqirib tashladim. Sevinch, sen bolan yuruvdi kirib chiqib, eshik ochiqdi, qara, sen olgansan u bu deb baqirib ana qilib tashladimda, politsiya nomerini ber, undoq, bundoq qilib tashladimda, keyin nechida nomeri dedim, ana bolaga ham aytdim, nechi. Men qara dedim, sen ham kirib chiqib yuribsan, davay krossovkangni yech dedim. Naskilarni oyog'idan tortib, shortiklarini, mana bu, mana bu jinsi bir narsalari, ko'ti tarafdagi cho'ntagiga ham qo'limni tiqdim, shimlarini ham ko'rdim. Sumkalarni ham ko'rdim, vajohatimdan esi chiqib ketdi, hamma narsani otib tashladim. Hech kim o'zimdan boshqa u yerda menga kim yordam beradi? Ayting, otamga aytib ketganman, onam bu yerda shinqillab yig'lab ota pul deymanmi? Ha? Bollarimni jo'natdim bu yerda, yana ish qarab yurma, o'zim ish topamanmi deb. Srazi telefon necha politsiya nomerini aytinglar deyapman-da, sevinchdan oldiga chiqib ketdim. Men aytdim, hozir yana keldim, agar u qo'rqsa dedim, hozir plastikni joyiga qo'yadi dedim. Keyin 10 minut o'ltirib, keyin yana xonaga keldimda, nomer nechida, keyin nima deyapti, Rayhon opa deyapti, xarashenka, smotrite, qo'lingizga qarang, balki bordir u bu deyapti-da, men risk bilyapman, bo'ldi demak qo'yibdi plastik deyapman. Men qaradim, qaradim, yo'q, bo'ldi, chaqirdim, hozir keladi u bu deyapman-da. Keyin shundoq bordimda, sumkani ochib, plastikni, pasportimni olib qarasam, pasport emas, sumkam ichiga shosha pisha shunday plastik tashlanganda, nari yoqdagi sumka chappa bo'lib yotibdi. Chunki men o'zim bilaman-ku, narsalarimni paryatga qo'yganman, sumkamni to'g'ri qo'yganman, sumka ana men tuxum pishirguncha sumkalarni qo'ygan, shoshganda ana plastikini olib olay deb u qilgan bu qilganda pasportni orasiga qo'yishga ulgurmagan, shunday sumkaga tashlaganim qizarib bo'zarib, уже o'g'ri odam his ruhdagi his bildiradi odamni. Ey dedim, mana plastikim dedim. Oy dura dedim, rol o'ynayapman-da. Yuzim ahmoqman, qarab hammani o'g'irga chiqarib yotdim. Izvini, дорогой, qara, men shu yerda ekan, izvini. A, da, ничего, ничего deb. Keyin to'xtama, endi politsiyaga telefon qilay. Kelib o'tirmasin u bu dedim-da, qiqillab kuldim-da, sevinchdi oldiga o'tib, mana plastik dedim. O'sha joyda shunday qilmay qani? O'ltiraman 3000-ga. Uxlab o'tiraman-a. A bu nega o'sha darslar bo'ldi? Ko'zingni och. Endi bundan keyin mana shunaqa xatolikka qo'yma deganida, agar o'sha joyda yig'lab siqtab, ana yuzing ko'zing qilib birovni ayblamay, ana gumon qilmay, bu olmagandir. Yo'q, ag'dar to'ntirmayli, xafa bo'lsin, u bo'lsin, bu bo'lsin. Zato plastikim joyimga qoldi-da. O'sha olib kelgan 3000 dollarimni shunday prof kurslarga to'ladim-u, ketma-ket nima o'qib yubordim. Prof kurslarda o'qib tashladim hammasiga. Endi dedim, men adashib yo'q bu yoq qilib yurish yo'q. Endi baqvat bilimni olaman. Nima bunaqa bilyapman? Yana ko'zim ochmayman. Ana shundan keyin 300 ming dollar 10 ming sarfladim. Sayohatga, prof kurslarimga, hamma narsaga u 300 ming dollar bo'lib keldi dekabrda. Bu sizga aytdim-ku, Dubaydagi eksportda sotilgan narsalar. Ko'rdingizmi? Ya'ni bo'ladigan ishonchli nimalargadir qilishingiz kerak. Qur'on kod, qo'limizda turgan tayyor kod. Faqat uni o'qiy olishimiz kerak. O'shani o'qisak, topsak, aniqlasak, marra bizniki. Adashmaymiz. Ana shu Qur'on bizni adashtirmaydi. Agar buni to'g'ri talqin qilsak, to'g'ri yo'naltirsak, faqat diniy anaqada unday qil, bunday qil emas, buni endi ochish kerak. Bunaqasiga qarang, bunaqasiga qarang, siz o'zingizni misolingizni qo'yib toping, siz bu bunaqa 200 ta odam 200 ta nimasini ochadi-da, mana shu 18-chi, 17-chi oyatdan dunyoning narsasini ochasiz. Shuning uchun o'qib anglagan anglaydi. Prototak ochib, tez-tez o'qib tugatay. Odamlarga men Qur'onni nima o'qib chiqdim, o'qildim, bu deb aytay odamlarga. Degan bu soxta emas, uni Qur'onni o'qisak, men odamga o'xshab o'qiyik. O'zimizga saboq olishga bu nima berilgan? Bu ilohiyot, ilohiyot bergan narsa shunchaki narsa bo'lmaydi. Uni ichida olam narsa bo'ladi. Qizlar, savollaringiz bormi? Shu darsni ushlab olay. Qizilcha bo'lib qoldi. Kimda savol bor? Savol bo'lsa beringlar.
Qiynalib qolmadizlarmi tushunishdan? Tushundi Rayhon, zo'r tushuntirdingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mash o'qdi. Nima bo'ldi? Mayli endi navushlik bilan eshitasizlar. Vibratsiya chiqib tushyapti-da. O'shaning uchun dinamikda mikrofonga tushib qoldi. Ha, gapiring. Rayhon? Ha, gapiring, eshityapman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, zo'r. Gruppadoshlarim yaxshimisizlar, hammalaring zo'rmisizlar? Men bu ano bilan gaplashdim-da, Dilfuzir bilan. Ha, xush. Ha, men gaplashganman. Ha, gaplashsam ajralmayin desam, taloqini ber bo'ldim, opa deydi. E, taloq degani to'g'rilasa bo'ladi, keyinchi? Kim aytdi, voy bekor qilibsiz desam, uni отношениялар ko'p ekan, uni motivatsiya beradiganlar ko'p ekan. Dil so'zgami? Alo, Matluba ovozingiz pasayib ketdi. Uni talog'ini berib motivator qiladiganlar ko'p ekan. Unga отношениялар ko'p ekan, uni boshqa yo'l o'yinlari ham chiqib qoldi uni. Dilso'zdi. Men talog'ini berib yubordim keyin uni dedi. Ha, boshqa erkak yo hayotida bormi ekan? Ha, shunday ekan. Keyin biror narsa ham deyolmadim. Ha, bo'lmasa sizga Xudodan soliha, yaxshi qiz ato qilsin sizga deb qo'ydim. Ha, u ano bo'lganda demak dars keldi, o'tadigan narsasi bor-da. Mayli, dars kelsin, o'tsin, o'tasin. Demak, anglayotgan narsasi bor. Yo ularni ilohiyot ajratib tashlayapti, yo bo'lmasa, o'qu. Yo ha, yo o'sha ajrashib ketish kerak, yo yana ular birlashadi, yo darsini oladi. Shu endi u yanada o'sadi. U bo'laversin. Agar hozir masalan u bola bir narsalarga erishsa, birdaniga ko'tarilib bir narsalar bo'lib ketsa, u YouTube'da ham yozibdi, ey nima qo'shiq yozuvchi akalar, shu Farruxga zo'r bitta hit qiladigan bo'ladigan qo'shiq yozib beringlar, butunlay hamma vaziyatdan chiqib ketadi bu deb ano qilganda kechiradi. Biz er xotin bir-birimizni kechirdik-ku. Ular ham kechiradi. Agar ano ilohiyot agar ajrashtirmasa baribir ko'ngliga solib nimadir bo'ladi-da. O'sha tashqi taraf to'g'ri aytadi, tashqi taraf ko'p nima qiladi. Mayli uni ham nima holatga qo'yamiz, lekin men baribir bo'ldi, u bu desa ham men bir gaplashib ko'raman bitta. Nima bilan? Farruh bilan. Shunday aytdim, boya ukamga bitta telefon qilib berchi Farruhga dedi. E nima deysan? E menga nomerini lichkamga tashlang Matluba. Ertaga gaplashaman shu bola bilan. Ha, hozir so'rayman ukamdan nomerini bergandim. Xo'p. Bo'lmasa qizlar jonlar, sizlar bilan dushanba ko'rishamiz. Kundalini darsi bo'ladi. Kundalinini beraman. Ertaga anu nima duxovniy atmosferaga boraman. Ertaga u yoqdan ham videolar bo'lsa tashlayman sizlarga. U yoqdan ham dushanba kuni kundalini haqida bo'ladi. Chorshanba kuni Qur'onni davomi bo'ladi. Guruhda davom etaveringlar. Ano ikkita yigitimizni nima qilmanglar, zeriktirib qo'ymanglar. Bir-birlarimiz bilan sevgida orada bir negativlar bo'lib qolsa, voy juda anaqa vibratsiya past gapirdingiz, u bu bo'lsa, yana o'tib ketavering. Onglar ishlayotgan bo'ladi. Hamma dasturini, programmasini, munosabatini, hissini ishlayotgan bo'ladi. Bitta joyda to'xtab qolmang. U unday dedi, bu bunday dedi, hammaniki to'g'ri. Hamma o'zini nimasini ishlayotgan bo'ladi. Shuning uchun nima deydi, konfliktga kirmasdan, sevgida yashab o'tib ongimiz o'sha sevgida yashab o'tishga dasturlanib o'tkazib yuboramizda. Boshqa gaplaringiz bo'lmasa, xayrlashamiz qizlar jonlar. Gaplaringiz bormi yo'qmi? Tak, uchta. U bilarsan guruhga yozinglar. Men ushlab qolay bo'lmasa darsni. Bugun nimadan yapon bog'idan kelib zaryadga to'ldirib ulgura olmadim-da. Bo'lmasa yetardi. Yana ozgina gapirardim birgacha. Xo'p, yana gaplashamiz, sog' bo'linglar. Ertaga yakshanba, dushanba ko'rishar ekanmiz. Xo'p.